بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. نشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. عزيز برادرلر، بوجن إسلام تعليمات بابدن إسلام شريعتنين إنسان ذاتية تربية معناسة أخترجن مهم وظيفلردن برة أتا آنجا يخشلي قليش بارست توختلمز. سبب savollar ne shu kunlarda aksari ota-onaga yaxshilik qilish ma'nosidagi suhbatdan bexabar odamlar ham ko'pligi bu suhbatimizga turtki bo'lyapti. Onasini ranjitib qo'yganligi, otasiga itoat qilmaslik haqida fatvo so'rayotganlar, ota-onasiga yaxshilik qilmasa ham bo'laveradimi degan ma'nodagi gaplarni so'rayotgan odamlar borligi uchun biroz bu mavzuda suhbatlashaylik dedik. Biroz kech bo'ldi, lekin kechqurunda kamroq uxlaydigan vaqtlari bemalol bo'lgan mavzuni eshitib biroz suhbatlashlikka ishtiyoqi bo'lgan, muhabbati bo'lgan birodarlarimizni suhbatga chorlaymiz. Alloh subhanahu va taolo bu suhbatdan barchalarimizga manfaatlar ato qilsin. Bu suhbat mobaynida, jarayonida xato nuqsonlardan Haq subhanahu va taolo o'zi bizlarni asrasin. Kalimalarni qalbimizdan ixlos bilan chiqishligida, tilimizdagi xato nuqsonlardan xoli bo'lishligida Haq taolo o'zi bizlarga yordam bersin. Ota-onaga yaxshilik qilishlik asosan birrul validayn kalimasi bilan keladi. Bu suhbat doim qilingan, qiyomatga qadar inshaalloh davom etadi, chunki farzandlar bor ekan, ota-onalar bor ekan, bu suhbatlarni eslatib borishlik musulmonlarning burchi. Haq subhanahu va taolo Qur'oni Karimda marhamat qiladi. A'udhu billahi minash shaytonir rojim. Fadakkir فَإِنَّ الذِّكْرَى تَنْفَعُ الْمُؤْمِنِينَ. Eslating ey Muhammad alayhissalom, eslatma mo'minlarga manfaat beradi, foyda beradi. Bu eslatishlik mo'minlarga manfaati bor. Ming marta eshitsak ham yana yangidek qabul qilishimiz kerak. Sababi bu bizning vazifalarimiz, bizni dinimiz, aqida, tarbiya, e'tiqod, odoblarimiz silsilasiga kiradi. Bir lug'atda yaxshilikni bildiradi. Yaxshilik bizni lug'atimizdagi tilimizda biroz tor ma'noni berishi mumkin, lekin arab tilidagi bir bu biz ishlatayotgan yaxshilikdan ko'ra omroq. Arablarda o'zi ehson kalimasini ham yaxshilikka ishlatiladi. Hasan, ehson kalimalari bor yaxshilik qilish ma'nosida. Bir kalimasining ichiga yaxshilik ham kiradi, itoat ham kiradi, hurmat ham kiradi, haqlarini ado qilish, ko'p ma'no kiradi. Yaxshilik bu faqat yaxshilikni qilishni o'z ichiga olsa, bir kengroq ma'noni o'z ichiga olar ekan. Lug'atda shu ma'nolarni ifoda qiladi. Birni jami abror bo'ladi. Men o'zim ismimni ham ma'nosini aytib ketay. Yaxshiliklar degani yaxshiliklar ma'nosi ham bor va bizni ona tili lug'atimiz bilan ishlatadigan bo'lsak, bu yaxshi insonlar ma'nosini ham ifoda qiladi. Navoiy hazratlari Hayratul Abror degan kitob yozganlar. Hayratul Abror o'sha yaxshi insonlarning hayratlanishi ma'nosini ifoda qiladi. Bir abror bu yaxshilik va yaxshiliklar ko'p ma'noda shu narsalarga ifoda qilar ekan. Shariat istilohida ota-onani hurmat qilish, ularni ko'nglini olish,
ularning shariat buyurgan yo'llaridagi buyruqlariga itoat qilish, ularni haqlarini ado qilish, ularga qo'lidan kelgan barcha yaxshiliklarni muqaddam qilishlikka birrul valideyni deyiladi. Islom shariati ota-onalarga yaxshilik qilishlikni har o'rinda Alloh subhanahu va taologa itoat qilish bilan yonma-yon zikr qilgan. Abdulloh ibn Mas'ud radhiyallohu anhudan bo'lsa kerak, u kishi aytadilar, Qur'oni Karimda 3 ta juftlik bor. Uni Alloh taolo juft zikr qildi. Uni ajratib bo'lmaydi deganlar. Bittasi namozni qayerda Alloh taolo Qur'onda buyurgan bo'lsa, yoniga zakotni qo'shgan. Va aqimus solata va atuz zakata degan. Namozni qoyim qilinglar, zakotni ado qilinglar. Juft. Kim namozni o'qisa-yu qodir bo'lib turib zakot bermasa, namoziga nuqson yetadi. Ya'ni namozi namoz bo'ladi-yu, lekin zakotni bermaganligi uchun u namoz juftligi yo'qolib qoladi. Boshqa bir juftlik Allohga itoat qilish, Rasulga itoat qilish bilan yonma-yon kelgan. Alloh taolo Qur'oni Karimda qayerda atiulloh degan bo'lsa, yoniga va atiur rasul degan. Allohga itoat qilinglar va Allohning rasuliga itoat qilinglar. Men Allohga itoat qilyapman desa-yu, sunnatlarni tark qilsa, hadislarni inkor qilsa, Allohga itoat qilayotganligi yolg'on bo'ladi. Bu juft yonma-yon kelgan, ajramaydi bular. Xuddi shun singari ota-onaga yaxshilik qilish mavzulari ota-onaga yaxshilik qilishlikning yonidagi juft Allohga ibodat qilish bilan kelgan. Allohga ibodat qilasizlar, ota-onaga yaxshilik qilasizlar. Yonma-yon kelgan. Va qada robbuka alla ta'budu illa iyyahu va bil valideyni ihsana. Robbingiz ey Muhammad alayhisalom, qada robbuka, robbingiz hukm qildi, buyurdi, farz qildi, zimmangizga yukladi nimani? Alla ta'budu illa iyyahu. Ya'ni faqat va faqat Allohgagina ibodat qilishligimizga buyurdi Alloh. Yonida va bil valideyni ihsana. Ota-onaga yaxshilik qilishni buyurdi. Bir odam Allohga ibodat qilyapman desa-yu, ota-onaga yaxshilik qilmasa, Allohga ibodat qilyapman degan narsasida yolg'on, nuqson bor. Chunki bu juftlikni Alloh juft zikr qildi. Buni ajratish bandaning ishi emas. Ikkalasini qilish kerak deb aytiladi. Abu Hurayra radhiyallohu anhu bir odamni ko'rdilar, bir kishini oldida ketyapti. Keksaroq odamni oldida yoshroq odam yugurib ketyapti. Unga qarab, "Bu kim?" dedilar. Orqasidagi kishini, "Otam" dedi. "Otam" deganda u kishi aytdilarki, "Ha, otang bo'lsa, nimaga oldiga tushib yugurib ketyapsan?" dedi. Ota yurgan yo'lda uni oldida yurimlaydi dedilar. Otaning oldiga o'tirib olmaysan dedilar. Va otangni uni ismi bilan chaqirmaysan dedilar. 3 ta narsani tarbiya berdilar. 3 ta narsaga haligi bolani odobga chaqirdilar. Bu bir ma'noda musulmon insonning amr ma'ruf nahiy munkar vazifasini bajarishi. Menga nima deb loqayt o'tib ketmasligi. Ota-onaga xizmat qilish, otaga xizmat qilishlik mavzusiga u bolani da'vat qilishlik bilan birga unga ilm berdilar. Birinchidan dedilar, otangni ismi bilan chaqirma. Ikkinchisidan uning oldida o'tirib olma. Uchinchisidan uning oldiga tushib yurma dedilar. Buni fuqaholar, ulamolar Ibn Hazmning Muhallo degan kitobi bor. Shunda Muhalloda aytadilarki, ulamolar ijmo qilgan, islom ummati ijmo qilgan, ota-onaga yaxshilik qilish farz, ota-onaga yomonlik qilish, ularning roziligiga qarshi yurish modomiki shariat chizig'ida bo'lsa, gunoh kabiralardan degan. Qur'oni Karimda bir necha o'rinlarda Alloh subhanahu va taolo ota-onaga yaxshilik qilishni zikr qiladi.
Baqara surasida Xudo taolo aytadi: "A'udhu billahi minash shaytonir rojim. Wa iz akhadna mithaqa bani Isroila la ta'buduna illa Alloh va bil validayni ihsana." Eslangay Muhammad alayhissalom bani Isroildan, ya'ni bu ummatdan oldingi Musa alayhissalotu vassalomning ummatidan misoq, va'da, aqdnoma olganimizni eslang. Alloh taolo ummatdan Musa alayhissalotu vassalomning qavmlaridan va'da olyapti. U qavm, ya'ni Musa alayhissalotu vassalomning qavmi musibatda yashayotgan edi. Misrning fir'avnining zulmi ostida ezilib, qatl qilinib, xor bo'lib, mehnat ichida yashayotgan edi. Musa alayhissalotu vassalomning vahiy olganliklari oqibatida bu kishiga ergashib, zulmdan qutulishdi. Qutulganlardan keyin Musa alayhissalotu vassalom Allohning vasiqasini Bani Isroildan oldilar. "Ey Bani Isroil, Allohga va'da berasizlar endi. Alloh nima buyursa qilasizlar." Bo'ldi deyishdi, vasiqa nima edi? La ta'buduna illalloh. Faqat va faqat Allohga ibodat qilasizlar. Qullik, ibodat, tavhid asosi Allohgagina ibodat qilish. Tavhidning turlari u hukmda bo'lsin, itoatda bo'lsin, ibodatda bo'lsin, muhabbatda bo'lsin, qo'rquvda bo'lsin, umid, rajo, hamma narsada faqat va faqat Allohga ibodat qilasizlar. Bu va'da. Bu va'dani oldi Alloh taolo. Ikkinchi, bu ibodat Allohgagina ibodat qilishni yonida va bil validayni ihsana. Ota-onaga yaxshilik qilishlikka ham va'da berdi ular. Ota-onaga yaxshilik qilishlik Allohga ibodat qilish bilan teppa-teng, yonma-yon vasiqa sifatida olindi Bani Isroilda. Isra surasida Alloh subhanahu va taolo marhamat qiladi. A'udhu billahi minash shaytonir rojim. Va qada robbuka alla ta'budu illa iyyahu va bil validayni ihsana. Robbingiz hukm qildi. Robbingiz farz buyurdi, hukm qildi, qazo qildi ya'ni. La ta'budu illa iyyahu. Faqat va faqat unga ibodat qilasizlar. Allohgagina ibodat qilishimizga buyurdi, hukm qildi. Va bil validayni ihsana. Ota-onaga yaxshilik qilishlikka buyurdi. Ana ibodat, Allohgagina ibodat qilishga buyurish bilan Qur'oni Karim bizlarga ota-onaga yaxshilik qilishni ham buyuryapti. Imma yablughanna 'indakal kibara ahaduhuma aw kilahuma fala taqul lahumu uffin wa la tanharhuma wa qul lahumu qawlan karima. Agar ota-onangiz ikkisini keksaygan holatda topsangiz yoki ulardan bittasini keksaygan holatida topsangiz ularga uf demang deyapti Alloh taolo. Fala taqul lahumu uffin. Uf kalimasi to'ydim jonga tegdi, jonga tegding kalimasini ismi fe'li, ya'ni bir ish harakatni ismi. Uf desa to'ydim degani o'zi. O'sha kalimani, uf kalimani ota-onaga aytmaysan deydi Alloh taolo. Va la tanharhuma, ularni jerkimaysan. Va qul lahumo qawlan karima, ota-onaga eng sahiy kalimani, eng muloyim, eng shirin, eng yaxshi yoqimli so'zni topib gapirasiz. Buni Xudo Alloh subhanahu va taolo Qur'oni Karimda buyuryapti. Nisa surasida Alloh taolo aytadi: "A'udhu billahi minash shaytonir rojim. Va'budulloha va la tushriku bihi shay'an va bil validayni ihsana." Allohgagina ibodat qilinglar va u zotga hech narsani shirk keltirmanglar va ota-onaga yaxshilik qilinglar. Allohga ibodat qilish shirk keltirmaslikka buyurishning ortidan Alloh subhanahu va taolo ota-onaga yaxshilik qilishni buyuryapti. Luqman surasida A'udhu billahi minash shaytonir rojim. Va vassayna al-insana biwalidayhi.
حملته أمه وهنا على وهن وفصاله في عامين أن اشكر لي ولوالديك إلي المصير. İnsonga uning ota-onalariga yaxshilik qilishligini vasiyat qildik, deyapti Alloh taolo. Buyurdik ma'nosida. Ona farzandini asta-asta og'irlik bilan, og'irlik bilan, yuk bilan, yuk bilan ko'tarib boradi. Ona qorniga farzand tushgandan keyin asta-asta og'irlashib, yukli qilib onani 9 oy mashaqqatga qo'yadi. Hammamiz bu ishni qilganmiz. Tug'ilgandan keyin u bola to yurib o'zini eplaydigan bo'guncha onani quchog'idan tushmaydi. Kechasi uxlasa, ona sergak turadi. Qachon uyg'onib qolarkin, uyg'onib qolsa, yig'lab qolsa deydi. Turib yig'lasa, ona uyg'onadi. Kechasi bilan uxlatmaganmiz onalarimiz. Biz kasal bo'lsak, ona bizdan ortiq kasal bo'lgan. Kechasi hamma uxlab qolganda ham onamiz uxlamagan. Onaning qilgan mehnatiga bola umri mobaynida evaz qaytara olmaydi. Lekin hamma inson o'zi katta bo'lib qolgandek onasini bu mehnatlarini esdan chiqaramiz. Savollar kelyapti shunaqa. Onamga ozgina jerkib qo'yibman, menga nasihat qiling. Onam aytganini qila olmayapman. Nima qilay? Ha, siz birdan katta bo'lib qolmagansiz. Onangiz sizni bu holatga, bu yoshga kelganingizga qadar nima mashaqqatlarni, nima riyozatlarni chekmadiki? Ona uchun bola hech qachon katta bo'lmaydi. Masalan, hozir men 40 dan oshgan bo'lsam, yosh bolaman onamning oldida. Ko'pchilik meni hurmat qilib, qoraka desa, chiroyli gapirsa, onam meni boladek gapiradi. Onaning ko'zida bolamiz baribir. Alloh taolo onalarimizning umrini uzoq qilsin, lekin Alloh subhanahu va taolo bu bandani qanday dunyoga kelishligini bu joyda bizga eslatib, "Oy, ko'zingni och," deyapti. Hamalat hu ummuhu wahnan ala wahnin. Og'irlik bilan, shunaqa inson yuk bilan onaning mashaqqati bilan dunyoga keladi. Va bola dunyoga kelishligida ota-onaning, ya'ni onaning sut emizishligidan 2 yilda forig' bo'ladi. Mana shu ba'zi fiqhiy tabanni hodisalariga, sut emizish hodisalariga tegishli oyatlardan biri bu. Va Alloh taolo davomida aytayaptiki, "Anishkurli, menga shukr qil," deyapti. Alloh taolo o'zigagina shukr qilishga buyurib, "Vali valideyk, va otangga ham shukr qil, ota-onangga ham yaxshilik qil." Shukr yaxshilik. Shukr ne'mat evaziga beriladigan e'tirof. Ota-onaning bizga qilgan yaxshiligiga e'tirof sifatida shukr keltirishimiz kerak. Allohga shukr keltirishlikni yonida bu joyda zikr bo'lyapti va ilayyal masir deyapti Alloh taolo. Menga qaytib kelasizlar. Bir kun qaytib keladigan joy Allohning huzuriga. Inson dunyoda qilgan yaxshiliklarining ham mukofotini Alloh subhanahu va taoloning huzurida olamiz inshaalloh. Qilingan yomonliklarimiz ham hisobi qiyomat kuni Allohning huzurida beriladi. Shuning uchun ota-onaga yaxshilik qilish, unga shukr qilib, uning xizmati mehnatini qilib, roziligini olish bilan ovora bo'lishimiz kerak. Ankabut surasida Alloh subhanahu va taolo marhamat qiladi. Va vasaynal insana biwalidayhi husna. Va in jahadaka litushrika bima laysa laka bihi ilmun fala tuti'huma. Ilayya marji'ukum فَأُنَبِّئُكُمْ بِمَا كُنْتُمْ تَعْمَلُونَ. İnsonga ota-onasiga go'zal muomalada yaxshilik qilishligiga vasiyat qildik, deyapti Alloh taolo. Alloh taolo bizga inson zotimizmi, inson zotiga vasiyat qildi, buyurdi ota-onaga yaxshilik qilishlikni. Agar ota-ona siz bilan
Allohga shirk keltirishlik mavzusida talashsa, Allohga shirk keltirasan desa, Allohga iymon keltirmaysan desa, fala tuti'huma. Ularga itoat qilmaymiz. Allohga shirk keltiradigan mavzularda ota-onaga itoat qilmaslikka buyuryapti. Chunki Alloh subhanahu va taologa osiy bo'linadigan ishlarda hech kimga itoat qilinmaydi, bu bor gap. Lekin shunday bo'lsa-da, ota-ona mushrik bo'lgan taqdirda ham, ota-ona dini diyonatdan uzoq bo'lgan taqdirda ham u ota-onaga yaxshilik qilishlikka to'sqinlik qilmaydi. Ota-ona doim haqli bo'ladi farzandidan yaxshilik ko'rishlikka. Chunki farzandning dunyoga kelishligiga sababchi bo'lgan kim bo'lishdan qat'i nazar. Sahoba ikromlardan bunga misollarni ko'p aytganmiz. Abu Hurayra radhiyallohu anhu ning onalari mushrika bo'lganlar. Dastlab har doim aziyat etkizar ekanlar, ozor berar ekanlar Abu Hurayraga. Ozorlar ichida iymonga tegishli ozor, dini diyonatiga tegishli ozorlardan Abu Hurayra charchab Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning huzurlariga kelar ekanlar, yig'lab. Onam undoq deyaptilar, onam menga qarshi chiqyaptilar. Bugun chidamadim, sizni haqorat qilganlaridan keyin chidamasdan uydan chiqib keldim oldingizga. Nima qilay? Haqlariga duo qiling, Alloh hidoyat qilsin dedilar. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam Abu Hurayraning onalarini duo qildilar. Shunda Abu Hurayra aytadilarki, "Men Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning duolari tez borarmikin, men tez boramanmi deb yugurdim uyga" deydilar. Yugurib kelsalar, eshik ichkaridan ber, ichkaridan suvni ovozi eshitilyapti. Eshigini ochaman desalar, to'xta dedilar onalari. "Kirmay tur, men g'usl qilyapman" dedilar. Keyin aytdilarki, "Nima desam, qaysi kalimani aytsam musulmon bo'laman?" Kalimani qaytardilar, musulmon bo'ldilar. Shunda aytadilarki, Rasululloh sollallohu alayhi vasallamning duolari mendan tez keldi. Shu zot keyin ota-onaga yaxshilik qilish ma'nosida dunyoda zarbul masal bo'ldilar. Onasiga yaxshilik qilish ma'nosida Abu Hurayraning boshqa odamlarga ham o'rnak misoli juda yoyg'in, ya'ni ko'pchilik yaxshi biladi. Shu zotning onalari mushrik edi boshida. Mushrik bo'lgan taqdirda ham onaga yaxshilik qilishlik bobida yaxshilik qilardilar. Faqat Allohga shirk keltirish mavzusiga itoat qilmasdilar. Biz bu mavzularda o'zimizga shu ibratni, xulosani olishimiz kerak. Nabi sallallohu alayhi vasallamdan bir qancha hadislar vorid bo'lgan. Marfu hadis, marfu ya'ni sahobadan Rasulullohgacha ko'tarilgan hadis. Sanatda uzilish yo'q. Sahih hadisda aytadilar. Nabiy sallallohu alayhi vasallam aytadilarki, "Man arda validayhi faqat ardalloh. Va man askhata validayhi faqat askhatalloh." Kim ota-onasini rozi qilsa, Allohni rozi qilibdi. Kim ota-onasining g'azabini keltirsa, Allohni g'azabini keltirdi. Yuqoridagi oyatlarni qarang, Allohgagina ibodat qilish va ota-onaga yaxshilik qilish yonma-yon kelyapti. Hadisi shariflar o'sha oyatlarni sharhini, o'sha oyatlarning bayonini qilib beryapti. Hadislar oyatlarga zid emas, ya'ni ba'zi toifalar chiqdi, hadisni inkor qiladigan. Hadislar bir qancha hadis to'plamlaridagi kelgan bunga o'xshagan hadislar oyatlarni tasdiqlab keladi. Bu o'sha oyatlarni, yuqorida sanalgan oyatlarni tasdiqlayotgan oyat, hadislar. Jannat onalar oyog'i ostidadir deb ba'zilar hadis deb yozib qo'yadi. Hadis rivoyat qilishlikni o'zini odoblari bor. Jannat onalar oyog'i ostidadir degan jumlaning shu ko'rinishdagi tuzilishi hadis shariflarda, asarlarda yo'q. Ma'no bor. Ma'no o'sha ma'noga dalolat qiladigan ma'no bor. Hadis rivoyat qiluvchi inson hadislarning ayni matnini kelgan tuzilishda rivoyat qilish kerak. Ma'noni rivoyat qilishlikni o'ziga xos shartlari bor. Ma'no rivoyat qilayotgan inson faqih bo'lish kerak. Fiqhni bilish kerak. Ko'p boshqa shartlarni qo'ygan ulamolar. Ota onaning oyog'i ostida jannat
borligiga dalolat qiladigan hadisni Ibn Moja rahimahulloh o'zlarining sunnalarida keltirganlar. Bir inson Nabiy sallallohu alayhi vasallamning oldilariga kelib, jihodga izn so'radi. Jihodga bormoqchiman, menga izn bering dedi. Shunda Nabiy sallallohu alayhi vasallam uyga qaytib onasiga yaxshilik qilishni buyurdilar. U aytdiki, "Yo, men dedi, yana jihodga jo'natavering, onamga yaxshilik qilishdan ko'ra jihodni ajrini ulug'roq ko'rib ko'rdi shekilli sahoba." Unga yana qaytardilar, "Onangga yaxshilik qil" dedilar. 3-chi marta yana kelib, "Menga jihodga ruxsat bering" deganda aytdilarki, "Voy hak. Holinga voy bo'g'ur" dedilar. "Ilzam rijlaha fatammal janna" dedilar. Jihodga borib jannat topmoqchi edi u. Jannatga kiraman men jihod qilib demoqchi edi. Ya'ni jihodning qitoli ko'rinishi, ya'ni qilich jihodi. Jihod faqat qilichdan iborat emas. Jihod mavzusiga alohida to'xtaldik. Ora suhbatlarimizda to'xtalib ketishimiz kerak. Jihod faqat qilich mavzusiga aloqador jihod turi yo'q. Faqat shundan iborat emas ya'ni. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam ilzam rijlaha onangni oyog'ini lozim tut. Fathammal janna. Jannat o'sha oyog'ini tagida dedilar. O'sha yerda dedilar. Boshqa bir hadis bor, Imom Muslimda kelgan sahih hadis. Unda xuddi shu ota-onaga yaxshilik qilishlik ma'nosida jihodga boraman deganda ahayyun validak dedilar. Ota-onang tirikmi deganlarda, "Na'am, tirik" dedi. "Ha, hayyun" deydi. Dedi. Shunda aytdilarki, "Fafihima fajahid" dedilar. Ota-onangning haqqida jihod qil. O'shalar haqqida harakat qil. Rasulullohning jihod kalimalarida ota-onaga yaxshilik qilish, ota-onaga yaxshilik qilishlikdagi inson imkoniyatining eng cho'qqisini sarflashlikka buyurdilar. Qani bu joyda qurol? Yo'q. Urush qital ma'nosi yo'q jihodni. Jihodning 5 ga yaqin asosiy ona ma'nolari bor. O'sha ma'nolardan kelib chiqib ota-onaga yaxshilik qilishlikni Rasululloh jihod deb nomlayaptilar. Demak, yuqoridagi Ibn Mojaning rivoyatida ilzam rijlaha fathammal jannata dedilar. Jannat o'sha onaning oyog'ini tagida, oyog'i ostida dedilar. O'sha oyog'ini mahkam tut, o'shani xizmatini qil degan ma'noda. Bu endi majoz ma'nosidir. Men yuqorida hadis rivoyat qilish mavzusini, hadis rivoyat qilishning odobini zikri uchun aytdim. Jannat onalar oyog'i ostidadir degan jumla xuddi shu ko'rinishda. Al jannatu taxta aqdamil ummahat degan arabiy matn hadis emas bu. Ma'nosi hadis, ma'no mana Ibn Mojaning rivoyatini keltirdik. O'sha jumla hadis emas, hadis rivoyat qilishdagi odoblarga e'tibor qaratishimiz kerak. Imom Muslimda yana bir rivoyat bor ekan. Bir kishi Nabiy sallallohu alayhi vasallamning oldilariga kelib aytdiki, "Ey Allohning rasuli, sizga hijrat va jihod uchun bay'at beraman" dedi. "Bay'at bermoqchiman" dedi. Shunda Nabiy sallallohu alayhi vasallam aytdilarki, "Ota-onang tirikmi?" dedilar. Haligi odam ajr ma'nosida, Allohdan ajr umid ma'nosida jihod va hijratga sizga bay'at beraman deganda, "Ota-onang tirikmi?" dedilar. U, "Ha, ikkalalari ham tirik" dedi. Deganda Rasululloh sallallohu alayhi vasallam aytdilarki, "Sen ota-onang tirik bo'lib turib, ajrini qidiryapsanmi? Allohdan ajr umid qilyapsan boshqa joylardan?" dedilar. "Ha" deganda Rasululloh aytdilarki, "Ota-onangning oldiga borib, ularga go'zal muomala qil" dedilar. Mana shu eng katta ajr. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam bugungi kunda u noto'g'ri talqin bor ummat orasida, musulmonlarning yoshlari orasida noto'g'ri tushuncha, noto'g'ri talqinlar yoyishga harakat qilishyapti. Bugun farzi ayin bo'ldi, jihod. Mana bittalari so'rayapti, ota-ona so'zini so'zsiz bajarish kerakmi? Nima qilish kerak? Jihod degan jumlalarni noto'g'ri talqini bor. Aksar joylarda, aksar ijtimoiy tarmoqlarda ham ko'ramiz.
ota-onaga yaxshilik qilishlikning jihod bilan tenglanishi. Ota-onaga yaxshilik qilishlikni Allohga ibodat qilish, tavhid bilan tenglanishligi ko'p o'rinlarda berkitilyapti. Indalmayapti. Urg'u berilmayapti. Nima uchun? Ba'zi odamlarning qilayotgan faoliyatlarini voqealik ma'nosida botil ekanligini fosh qilib qo'ymaslik uchun shu ishni qilishyapti. Jihod qilishimiz kerak, qurol ko'tarib olishgan, hammani takfir qilib yurganlar bor. Uyalmasdan, ochiq oydin, qo'rqmasdan, jur'at bilan bizni murtad deyishyapti. Bor. O'zini otini Abraha qo'yibdi. Abraham. Nomini Abraham qo'yib olgan. Abraham bu yahudiylarning lug'ati. Ibrohim alayhissalotu vasallamning nomlarini Abraham deb nomlaydi ular. Ibroniy tili. Bizni murtad deyapti. Har ikki gapi birida o'zlari dunyoning mujohidlari, boshqa odam yo'q. Dunyoda faqat o'shalar musulmon, ularni ta'rifi bo'yicha. Ularni gapini eshitsangiz, ularni suhbatiga quloq solsangiz, dunyoda ulardan boshqa musulmon yo'q. 5 ta musulmon bor, shu 5 tasi shular. Atrofdagi hammani kofir qilib bo'lishgan. Bular uchun dunyoda musulmon yo'q. O'zlari zerikib qolishsa, o'zlarini ham kofir deyishyapti. Bir karikatura chiqqan edi. Bittasi chiqib olib, hammani kofir qilib olib, kofir qiladigan odam qolmagandan keyin, butun dunyo kofir bo'lgandan keyin o'zini kallasini olib, o'zimni ham kofir deb e'lon qildim degan. Karikatura. Bor, ijtimoiy ong bor shunaqa. Ilmiy bahs, ilmiy suhbat, ilmiy jarayon, ilmiy usul bilan gaplashaman desiz, iloji yo'q. Ilmiy usulga javob bera olmaydi. Ota-onaga yaxshi, shu noto'g'ri talqin ma'nosida buni misol qilib aytayapman, voqealikdagi misol. Ota-onaga yaxshilik qilishlik jihoddan kam emas. Jihodga teppa-teng Rasululloh sallallohu alayhi vasallam zikr qilyaptilar. Fa fihima fajahid deyaptilar. Ota-onaning haqqida jihod qil deyaptilar. Bu mavzularda kengroq voqealikka biz e'tibor qaratib ketishimiz kerak. Abdulloh ibn Mas'ud radhiyallohu anhu dan rivoyat bor, avval ba'zi suhbatlarda aytdik. Nabiy sallallohu alayhi vasallamdan u zot kelib so'radilar. Ayyul amal ahabbu ilalloh. Alloh uchun eng mahbub bo'lgan amal qaysi deb so'radi. Abdulloh ibn Mas'ud radhiyallohu anhu. Nabiy sallallohu alayhi vasallam as-salatu ala waqtiha dedilar. O'z vaqtida o'qilgan namoz dedilar. Summa ayyu so'ngra qaysi deganda birrul validayn dedi. E'tibor beryapsizmi? Yuqoridagi oyatlarda Allohgagina ibodat qilib, ota-onaga yaxshilik qilishlik yonma-yon kelgan edi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam eng yaxshi amalni Allohgagina ibodat qilinadigan namoz dedilar. Undan keyin deganda birrul validayn dedilar. Ota-onaga yaxshilik qilish yonma-yon zikr qilinyapti. Uchinchisida summa ayyu deganda al-jihadu fi sabilillah deganlar. Uchinchisida Alloh yo'lidagi jihod dedilar. Jihod kalimasi fi sabilillah bilan kelsa, odatda ko'pincha qitolli urushni bildiradi. Qur'oni Karimda ham shu, lekin fi sabilillahni hammasi ham urushmas. O'z oilasi uchun halol kasb harakatida yurgan odam ham fi sabilillah odam. Hajga ketayotgan odam fi sabilillah odam. Yurti uchun, xalqi uchun, millati uchun tijorat qilaman deb safarga chiqqan odam fi sabilillah odam, musofirchilikda Allohni roziligini topaman deb yurgan musulmonlar fi sabilillah, talaba ilmda yurgan odamlar fi sabilillah. Lekin jihod kalimasi fi sabilillah bilan yonma-yon kelsa, dushmanga qarshi jangni ifoda qiladi. Mana bu hadisda, sahih hadis Abdulloh ibn Mas'ud radhiyallohu anhu dan qilingan rivoyatda Nabiy sallallohu alayhi vasallam Alloh yo'lida qurolli jang qilishlikdan ko'ra ota-onaga yaxshilik qilishlikni muqaddam zikr qilyaptilar. E'tibor beryapsizmi? Bu joyda payg'ambar alayhi salot va salomning
hadislarini aynan o'zgartirmasdan aytishlikning foydasi shunda. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam eng afzal amal deganda namoz deyaptilar. Bu degani Allohgagina ibodat qilish degani. Namozniki o'rniga qo'ygan odamdan ancha-muncha yaxshilik kutiladi. Namozniki zoyi qiladigan, namozgaki bee'tibor odamdan boshqa omonatlarga e'tibor kutib bo'lmaydi. Shuning uchun namozni aytdilar. Undan keyin ota-onaga yaxshilik qilish dedilar. Inson tirik ekan, hayotda ekan, yaxshilik qilishlikka eng haqli insoni ota-onasi. Undan keyin boshqalarga yaxshilik qilishlikka imkoniyati bo'lsa qilish kerak. Afsuslar bo'lsinki, bugungi kunda xotinini deb onasi bilan urushayotgan, o'g'li deb otasi bilan urushayotgan, o'zini o'rtoqlari deb ota-onalariga yaxshi muomala qilmayotgan odamlar bilan to'lib toshdi. Bu narsalarni biz ogohlantirishimiz kerak. Jihad kalimasini fi sabilillah bilan kelayotgan qurolli jihad, dushmanga qarshi qilinadigan mujohada qitoldan ko'ra ustun zikr qilyaptilar. Avval zikr qilyaptilar. Bunga e'tibor qaratish kerak. Ota-onaning haqlari bor. Ota-ona, ota-ona ekan farzandining zimmasida ota-onalik haqlari bor. Bu haqlarga farzand doimiy ravishda amal qilish kerak. Birinchi, ota-onaga itoatda bo'lish kerak. Modomiki Alloh subhanahu va taologa osiy bo'lmaydigan, modomiki muboh bo'lgan taqdirda ham ota-ona buyursa, unga itoat qilish vojib bo'ladi. Sodda qilib tushuntiray, ovqat yeyish muboh. Savob ham yo'q, gunoh ham yo'q. Lekin ota-ona ovqat yegin deb buyursa, uni yeyish vojib bo'ladi endi. Bitta misol tariqasida insonning zehniga yaxshi o'rnashish uchun keltiryapman buni. Oddiy muboh narsani buyursa, ota-ona buyursa, vojibga aylanadi. Ota-onaning boshqalardan ko'ra haqqi ortiqligi shu. Itoat kalimasi Qur'oni Karimda Alloh subhanahu va taolo birrul validayni va bil validayni ihsana yaxshilik qilishlikka buyuradi. Ota-onaga bu ihson kalimasini, yaxshilik qilish kalimasini buyuradi. Itoat kalimasini esa lug'aviy ma'nosi surishtirmasdan aytgan gapiga hech qanday ikkilanish qilmasdan, rad qilmasdan itoat qilishlik bo'yin sinishlikka ishlatiladi. Bu faqat va faqat Allohga itoat qilishlikka taalluqli. Atiyulloh va atiyur rasul. Allohga itoat qiling, uning rasuliga itoat qiling. Allohning oyatlari bizga kelsa, uning muddaosi, ilmiy asoslariga ko'ra itoat vojib bizga. Mana Alloh taolay aytibdiki, zakot bering deydi. Nimaga berar ekanman, nima uchun berar ekanman deb surishtirmaymiz. Alloh buyurdimi, zakotga qodirmizmi beramiz. Mas qiluvchi moddalarni ichma deyaptimi Alloh subhanahu va taolo? Itoat qilamiz. Namozga buyuryaptimi? Itoat qilamiz. Bu itoat xuddi harbiy vaziyatdagi askarning ishiga o'xshaydi. Bugungi kundagi voqealikda qadimgilar qulni vazifasini o'xshatishgan. Qulning ixtiyori bo'lmaydi o'zida. Qulga xohlaganingni qil deyilmaydi. Qul itoat insoni, qullik insoni. Xo'jayin nima desa shuni qiladi. Bugungi kunda qullik yo'q. Zehinga to'g'ri kelishlik uchun biz askarlarni misol keltiramiz. Askarning ixtiyori o'zida bo'lmaydi. Askar komandoga qarab, buyruqqa qarab ish qiladi. Shuning uchun bizning fiqhimizda askar maqomida turgan odamlar namozini to'liq o'qiy olmaydi. Qasr o'qiydi. Nimaga? Chunki u muqim turishlikda ixtiyor o'zida emas, komandirda. Buyruq beradiganda. Askar qanaqa itoat qilish kerak o'zining komandiriga? Banda Allohga shunaqa itoatda bo'lish kerak. Alloh buyurdimi? Allohu akbar. Itoat qilish kerak. Ota-onaning muomalasi esa ota-onaga
yaxshilik qilish kerak. Allohga osiy bo'ladigan o'rinlarda ota-onaga itoat qilinmaydi. Fala tuti'huma. Bu joyda o'sha itoat kalimasini ota-onaga itoat qilinmaydi modomiki Allohga shirk keltirishga buyursa deb Xudoy taolo alohida eslatyapti. Bu birinchi shartlaridan. Ya'ni ota-onaga, ota-onaning farzanddagi zimmasi, farzandning zimmasidagi burchlardan biri ota-onaga yaxshilik qilish buyrug'iga modomiki Allohga osiy bo'lmaydigan buyruq bo'lsa itoat qilish. Yana haqlardan biri ota-ona muhtoj bo'lsa, ularning nafaqasi farzandning zimmasidagi burch bo'ladi. Farzand qaraydi unga. Yoshligida o'zini o'zi eplolmay turgan paytida ota-ona unga qaraganmidi? Endi ota-ona muhtoj bo'lgan paytida farzandning zimmasidagi vojib burch ota-onaga yaxshilik qiladi. Infoq qiladi, yemoq, ichmoqini, kiymoqini, tibbiyot ma'nosida davolanishligi, dam olish uchun sharoit qilib berish, kitob o'qiyman desa kitob top berish, joy bilan ta'minlash. Bunga o'xshagan narsalarning hammasida farzand zimmasidagi burchlarni ado qiladi. Keyingisi, ota-onaning oldida farzand tavozida bo'ladi, kibrlanib katta ketib havolanmaydi. Ota-onaning oldida bo'ynini egib turadi. Ibn Sirin rahimahullohni ota-onalarini oldida ko'rgan odam Ibn Sirin kasal bo'lib qoldimikin deb o'ylashar ekan. Titroq bosib, shunaqa qilib turar ekanlar, ota-onani oldida bo'yinlarini egib ham qilib o'tirar ekanlar. Ota-onaning ko'zida kasalga o'xshab ko'rinmaydi, itoatlari shunaqa ekan. Ota-ona biladi bolaning kasal emasligini, ko'ziga qarab biladi. Bu yoqda ko'rgan odam birinchi marta ko'rganda Ibn Sinaga nima bo'ldi deb o'ylar ekan, ya'ni salaflardan, o'rnaklardan biri. Shunaqa tavozida bo'lish kerak. Muomalada yumshoqlik qilish kerak, yumshoq muomala. Layyin. Rifq bilan. Va ota-onaning gapining ustiga gapirmaslik kerak. Bu ham haqlaridan. Ota-onaning hurmatidan ularning oldida yurmaslik kerak. Abu Hurayra radhiyallohu anhu ni misolini keltirdik. Bir bolaga aytdilar, ota-onani oldida yurmaysan dedilar. Buni shartlari bor endi. Masalan, qorong'i bo'lyapti, oldinda xavf bor, xatar bor. O'shunaqa paytda yo'l ko'rsatish uchun oldinda yursa bo'ladi. Yurib bo'lmasa ekan deb matnni quruq tushunib olib, har qanaqa holat demaslik kerak. Zaruriy mavzularda oldinda boshlab ketish bo'lsa, yo'l ko'rsatish bo'lsa, oldindagi halokatni oldini olish ma'nosida bo'lsa, oldinda yursa bo'ladi. Lekin ota-onadan oldinga tushib olib, huda behudaga yurib ketishlik to'g'ri emas. Ota-onaning oldida ovozni ko'tarilmaydi. Baqir-chaqir qilinmaydi. Xususan ota-ona charchagan bo'lsa, xususan ota-ona qarib keksayib qolgan bo'lsa, ularni oldilarida ovoz, turli xil gap-so'zlar ularni charchatadi. Shunaqa o'rinlarda bilib, ota-onaning oldida o'zi ham farzandlari ham ayoli atrofidagi o'zining qo'l ostidagilarni buyuradi. Ota-onani oldida ovoz ko'tartirmaslikka harakat qiladi. Ota-ona uxlab yotgan bo'lsa, ularni xuda behudaga borib, hech qanday zaruratsiz uyg'otmaydi. Ota-onaga eng go'zal, chiroyli muomalani qiladi. Xususan ularning yoshi keksayib qolgan bo'lsa, ularning bir narsani ko'p marta qaytarib takrorlashlaridan bezor bo'lmaydi. 1000 marta qaytarsa ham 1000 marta eshitib, 1000 marta xo'p deb ularda hozir gapirdingiz-ku deb jerkimaydi. Va ota-onaning haqqiga har doim duo qiladi. Robbirhamhuma kama robbayani saghira. Robbighfirli va liwalidayya va lilmu'minina yawma yaqumul hisob. Parvardigoro ota-onamni men yoshligimda menga chiroyli tarbiya berganligidek, yoshligimda go'zal tarbiya berganligidek, ular keksayganda ularga o'zing rahim qilgin.
meni ota onamni va mo'minlarni o'zing mag'firat qilgin deb har doim duosida eslaydi. Yaxshilik qilishlik ota onaga teppa-teng yaxshilik qilishlik imkoniyati tug'ilganda yaxshilikni onadan boshlaydi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam otamga yaxshilik qilaymi, ona kimga yaxshilik qilay deb bir odam so'raganda ummak deganlar, onangga deganlar. Keyinchi deganda yana ummak deganlar. Keyinchi deganda yana onangga deganlar, to'rtinchisida otangga deganlar. Onaning haqqi 3 barobar ko'p. Onaga 3 marta ortiq muomala ko'rsatish kerak. Buni bir qancha sabablari bor. Onaning haqqi baland turadi otanikidan. Otadan muqaddam qo'yish kerak bo'ladi yaxshilik muomala ma'nosini. Ota-onaga doim tashakkur aytib turish kerak ham bo'ladi. Bu ham farzandning burchlaridan. Ularga rahmat aytish, rahmatni izhor qilish, ularni shukrini ado qilish. Alloh subhanahu va taolo Isro surasida marhamat qiladi. A'udhu billahi minash-shaytonir rojim. Vaqfid lahuma janahal zull minar rahmati va qur robbirhamhuma kama robbayani sagira. Ota-onangga qanotingni pastlaytgin. Ya'ni tavozu deylik, tavozu qanotingni pastlatgin. Ya'ni ularga mehr ko'rsatgin, ularni qanoting ostiga olgin. Bunga o'xshagan ko'p ma'nolari bor. Biz o'zbek tilida jaydarroq ma'noda aytayapman men. Va rahmat ma'nosida, ularga marhamat ma'nosida qanotingni pastlatgin. Va aytkinki, robbirhamhuma, ey Parvardigoro, bu ikkala ota-onamni o'zing marhamatingga olgin. Kama robbayani sagira. Ular meni yoshligimda, kichikligimda tarbiya qilganlaridek. Ota-onaning tarbiyasiga shukr ma'nosida bu Alloh subhanahu va taolo yaxshilik qilishlikni buyuryapti. Boshqa har qanday insoniyatga yaxshilik qilishlikdan ota-onaga yaxshilik qilishni muqaddam qo'yishimiz kerak. Mujohada qilishimiz kerak. Badlu toqat, toqatimizni eng cho'qqisini mubolag'ali ravishda ota-onaga yaxshilik qilishga burishimiz kerak. Mana shu haqlaridan biri hisoblanadi. Yana shu e'tibor qaratib ketamiz. Ota-onaga itoat qilishlik Allohga osiy bo'ladigan ishlarda joiz emas. Luqmon surasida Alloh subhanahu va taolo marhamat qilyapti. A'udhu billahi minash-shaytonir rojim. Wa in jahadaka ala an tushrika bima laysa laka bihi ilmun fala tuti'huma wa sahibhuma fid dunya ma'rufa wattabi' sabila man anaba ilay thumma ilayya marji'ukum fa unabbi'ukum bima kuntum ta'malun. Agar ota-onang senga o'zida ilm bo'lmagan holda, ilmsizlarcha Allohga shirk keltirishlikka buyursa, fala tuti'huma. Ularga itoat qilma. Alloh subhanahu va taologa shirk keltirishga buyurayotgan ota-ona kim bo'ladi? Mushrik bo'ladi. Musulmon emas. Alloh taolo ularga itoat qilma deyapti, lekin davomida nima deyapti? Va sohibhuma fid dunya ma'rufa. Dunyoda ularga yaxshilik bilan ergashaver. Yaxshi munosabatda, yaxshi musohabada suhbatingni yaxshi qilaver deyapti. Mushrik ota-onaga yaxshilik qilaver deyapti. Va tabi' sabila man anaba ilayya. Menga inobat qilganlarga ergashgin. Ya'ni Allohga itoat qilinadigan yo'llarga ergashishimiz kerak. Allohga itoat qiladiganlarni oxir uxroviy do'st tutishimiz kerak. Qolgan insonlar bilan dunyoda ma'ruf holda suhbatlashlikka haqqimiz bor. Dunyo maydonida dunyo muomalasini qilishlikka
haqqimiz bor. Bu haqlar ichida eng muqaddam inson ota-onamiz hisoblanadi. Garchi ular mushrik bo'lsa ham. Bu narsalarni demak biz mana shu oyat karimalardan o'rganishimiz kerak bo'ladi. Endi ota-onaga oq bo'lishlik. U qanday ishlarda? Oq bu kesish ma'nosini bildiradi. Aqiqa shundan kelib chiqqan. Aqiqa kesish. Qo'yi kesiladi, shu kesishlikka tobi sifatida aqiqa deb nomlangan. Aqun. Ota-onaga oq bo'ldi degani ota-onasi bilan aloqasini kesdi degani. Lug'atda shu ma'noni. Endi ota-ona nafratlanadigan, g'azab qiladigan, xafa bo'ladigan ko'p ishlarni farzand qilsa, oq bo'lishlik ma'nosiga shu tortib qoladi. Bu juda og'ir, juda qiyin, juda xatarli mavzu. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam farzand tug'ilganda so'yilishi kerak bo'lgan aqiqani aqiqa deb nomlashlikni kareh ko'rganlar. Nimaga aqiqa deb nomlashlikni kareh ko'rgan desa ulamolar aytadiki, chunki aqul validayn ota-onaga oq bo'lishlik kalimasi bo'lganligi uchun aqiqaga shu nomni ishlatishligini yoqtirmaganlar. Kalimaning ma'nosi ham hattoki Rasululloh sollallohu alayhi vasallamni tabiatlariga o'tirmagan, sof tabiatga o'tirmagan. Oq bo'lishlik og'ir mavzulardan, og'ir ehtiyot bo'ladigan mavzulardan. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamdan hadis bor. Jubayr ibn Mut'im radhiyallohu anhu aytadilar, Rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytadilarki, la yadkhulul jannata qati'. Aloqani uzuvchi, ota-onasi bilan aloqasini, qarindosh urug'lari bilan aloqasini uzuvchi inson jannatga kirmaydi dedilar. Sufyon Savriy aytadilarki, bu rivoyatning boshqasida, ya'ni qati'ur rahm, qarindosh urug'chilikni uzadigan. Qarindosh urug'lar ichida eng yaqin qarindoshingiz kim? Ota-onamiz. Bizga ota-onamizdan ko'ra yaqin qarindosh yo'q. Ular bilan aloqani uzgan odam jannatga kirmaydi. Dunyoning allomasi bo'lsin, butun dunyoning mujohidi bo'lsin, butun dunyoda shahid ko'zida ko'rinsin, ota-ona bilan aloqani uzgan bo'lsa jannatga kira olmaydi. Hadis sharif. Imom Buxoriy Muslim rivoyat qilgan. Ota-onaga oq bo'lishlik gunohi kabiralardan. Yuqorida Ibn Hazmni muhallotdagi matnini gapirdik, aytdik, bu joyda ham kelgan. Islom ulamolari ummat ijmo qilgan, hamma bir ovozdan ittifoq qilib aytganki, ota-onaga yaxshilik qilishlik farz, ota-onaga oq bo'lishlik gunohi kabiralardan hisoblanadi. Nabiy sallallohu alayhi vasallam aytadilarki, ala unabbiukum bi akbaril kada'ir. Sizlarga kabiralarning ham kabirasini, katta gunohlarning ham eng kattalarini aytib beraymi dedilar. Shulardan ogohlantiraymi, sizlarga xabar beraymi dedilar. Sahobalar aytdiki, qulna bala ya Rasululloh. Ayting, ha bizga ayting. Aytdilarki, al-ishraku billah va uququl validayn dedilar. Allohga shirk keltirish gunohlar ichida eng kattasi va ota-onaga yomonlik qilish, oq bo'lish gunohlarning eng kattasi. Wa kana muttaki'an wa jalasa fa qala ala wa qawla zur wa shahadata zur fa ma zala yuraddiduha hatta kunna laytahu sakat. Nabi sallallohu alayhi vasallam yuqoridagi ikkita gapni gapirganda yon boshlab olgan ekanlar. Yon boshlab turib al-ishraku billah va uququl validayn degan ekanlarda yon boshlagan joylardan turib o'zlarini biroz o'nglab optilarda orqasidan turib ala va qawla zur debdilar. Ogoh bo'linglar, yolg'on guvohlik berish, yolg'on tuhmat bo'qton qilish mana bu narsa deb qaytaraveribdilar, qaytaraveribdilar. Sahobalar aytadilarki, shoyat to'xtasalardi, shoyat endi hozir to'xtasalardi deb orzu qildik deydilar.
Nabiy sallallohu alayhi va sallamning gapirishlari uchun jonini fido qilgan, Nabiy sallallohu alayhi va sallamning suhbatlariga mushtoq bo'lgan sahobalar mana bu suhbatda shoyat to'xtasalar deb qolishgan. U nima? Yolg'on guvohlik berish, tuhmat qilish, qavla zur, yolg'on. Shahadata zur, bo'xtonga guvohlik qilish. Juda ko'paydi shu narsalar. Hayotimizda ko'rib turibmiz. Bir jamoalar bor. Ishi kuchi ertadan kechgacha to'xmat. Isbot talab qilishlikdan ham bezor bo'ldik. Isbot qilmaydi baribir. Isbot talab qilishlik befoyda. Mana masalan bittasi hizbiylik bilan og'rigan, og'zi tam bilmaydigan bitta hizbiy bola bor. Menga aytayaptiki, sen deyapti, hukumatning tarafini oladigansan deyapti. Hech narsadan hech narsa yo'q. Tuhmatmi? Tuhmat. Yana bir 3-4 tasi bor. Bittasini mahkamasi bo'layotgan ekan, abror yozib berdi deyapti. Tuhmatmi? G'ir tuhmat. Isbot so'rasangiz yo'q, isbot yo'q. Falonchi domla bilan abror urushibdi ekan. Isbot bormi? Yo'q, isbot yo'q. Tuhmatmi? Tuhmat. Isbot talab qilsangiz, yo'q, isbot yo'q. Ketaveradi, yozib ketaveradi, ketaveradi mavzu. Tamomila hayoti tuhmat bo'xton ustiga qurilgan. Shahadata zur. Nabiy sallallohu alayhi vasallam shirkni ala unabbiukum bi akbaril kaba'ir dedilar. Oy sizlarga eng katta, kattalarning ham kattasi bo'lgan gunohni aytaymi dedilar. Ayting ya Rasululloh deganda ishroki billah dedilar. Allohga shirk keltirish, uququl validayn dedilar. Ota-onaga oq bo'lish eng katta gunohlardan. Yon boshlab turgan ekanlar shu gap gapirganda. O'rdalardan turib, jiddiy bo'lib olib, ala va qawla zur, ala shahadata zur dedilar. Yolg'on guvohlik berish, tuhmat, bo'xton qilish. Bu jamoalar tuhmat, bo'xton qilib dalili anaqasi yo'q. Isboti yo'q. Davom etavering, tuhmat qilish deydi. Davom etaveradi va oqibat musulmonlarning ichida kimlarnidir obro'sizlantirishga, kimlarnidir shunaqangi noto'g'ri shakllantirishga urinishadi. Nabiy sallallohu alayhi vasallam akbaril kaba'ir dedilar. Kabiralarning ham kabirasi. Nima ekan shulardan bittasi? Ota-onaga oq bo'lish. Og'ir gunohlar. Ibn Hazm aytayaptilar, Imom Muslimning sharhida Navaviyni sharhida aytgan ekanlarki, ittafaqa ahlul ilmi ala anna birrul validayni fardun va ala anna uquqahuma minal kaba'ir va zalika bil ijma'. Ilm ahllari ittifoq qilganlar, ilm ahllari muttafiq bo'lganlarki, hammalari kelishib bir ovozdan aytganlarki, ota-onaga yaxshilik qilishlik farzdir. Ilm ahallari yana ijmo qilganlar, muttafaq bo'lib gapirganlarki, ota-onaga oq bo'lishlik kaboir ishlardan, kabira gunohlardan. Va zalika bil ijmo, mana shunga ijmo bor. Hech kim bunga ixtilof qilmagan. Abu Bakr radhiyallohu anhu dan qilingan rivoyat bor. Nabiy sallallohu alayhi vasallam aytadilarki, kullu zunub يؤخر الله تعالى ما شاء منها الى يوم القيامه الا عقوق الوالدين فان الله يعجله لصاحبه في الحياه قبل الموت امام تبراني كبيرده امام حاكم مستدركته روايت قليان امام حاكم بو حديثني صحيح ديگه نبي صلى الله عليه وسلم айтыптылар ки هر قنداي гуноҳни الله سبحانه و تعالی хоҳласа қиёматга кечиктириб қўйиши мумкин. Azobini. Qancha-qancha xatolar qilamiz, qancha-qancha gunohlar qilamiz. O'sha xato gunohlarimizga istig'for aytmagan bo'lsak, dunyoni o'zida uning javobini bermasligi mumkin ekan Alloh taolo. Odamlar ba'zi zolimlarni dunyoda zulm qilib, musulmonlar u, mazlumlar u, ojizlar u, kimni bo'lsa zulm qilib,
kimni bo'lsa haqqini yeb dunyoda rasvo holda yashasa ham azob kelmasligidan ajablanadi. Kelmasligi mumkin. Chunki dunyo bu dunyoni o'zidan iborat emas-da. Hamma hisob-kitob shu dunyoni o'zida bo'lganda edi, oxiratni nima keragi bor? Yana bu ba'zi zolimlarning, ba'zi o'sha birovning haqqini yeb, birovning ustida noto'g'ri, nohaq ishlarni qilib, dunyoda jazo olmay ketishligi oxiratning borligiga eng katta dalillardan biri. Oxirat bor, birodarim, o'sha haqni olish kuni bor. Hech bitta ish hisob-kitobsiz qolmaydi. Qaysidir ishlar qoldiriladi. Alloh taolo uni qiyomatga olib qo'yar ekan. Xohlagan amallarini ichida qiyomatga olib qo'yar ekan. Lekin deyaptilar, Abu Bakradan qilingan rivoyat, Nabiy sallallohu alayhi vasallam ota-onaga oq bo'lgan insonning azobi, jazosi dunyoni o'zida tezlashar ekan. Shu dunyoni o'zida ko'rar ekan, ota-onaga kim oq bo'lsa, ota-onaga kim muxolif bo'lsa, kim ota-onasiga yomonlik qilgan bo'lsa, dunyoni o'zida o'sha yomonlikni chandonini ko'rmasdan o'lmas ekan. Sahih hadis. O'sha odob hikoyalarining ichida keltirilgan ma'nolar, mavzular shundan iborat. Bir kishi otasi keksayib qolganda yelkasiga olib cho'lga oborib, xotinni gapiga kirib, otamni yo'qotib kelay deb cho'lga oborib, tosh ustiga o'tqizib ketaman desa, otasi kulibdi. Ha, ota, nimaga kulyapsiz? Men sizni tashlab ketyapman tosh ustiga desa, bundan falon yil oldin men ham otamni xuddi shu toshning ustiga o'tkazib ketgan edim, qaytdi dunyoda degan ekan. Mana shu hodisa, mana shu hikoyalar, mana shu voqealar voqealik hayotda bo'lgan narsalar. Ota-onasiga yomonlik qilib oq bo'lgan odamlar dunyoda ko'karaman deb ovora bo'lmasin. Ko'karmaydi. Buning ziddi ham shu. Ota-onasiga yaxshilik qilgan odamlar juda o'zingizni charchatmang. Dunyo sizniki, dunyo ham oxirat ham sizniki inshaalloh. Chunki ota-onaga yaxshilik qilganning mukofotiga Alloh subhanahu va taolo o'zi kafil. Uning mukofoti ham dunyoda tezlatiladi. Umri uzoq bo'lishi, rizqi keng bo'lishi, baxtli hayot kechirishligiga kafolat shu. Oxiratda inshaalloh buning ajriga katta ulug' ajr beriladi. Ota-onalarga o'lgandan keyin ham, vafot etganlardan keyin ham yaxshilik qilsa bo'ladimi? Bu savol tug'ilishi tabiiy. Inson nima tashvishda yursa, insonning o'sha tashvishidan savollar yuzaga chiqadi. Bir ahli ilmni ko'rsangiz, ilmdan savol beraman desangiz, savol yo'qolib qolsa sizda, savolingiz yo'q, topolmayapsiz. Demak, sizni tashvishlaringiz sizni ilmiy savollarga imkon bermayapti. Sahobalar shunday zotlar ediki, ular dunyo hayotidagi tashvishlarni yengib, oxiratdagi maqom, martabalar uchun tashvishlari oshib ketganligidan payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallamdan har doim shu ma'noda savol berishardi. Jannatdagi maqomlar hammasi olib qo'yilyapti. Ey Allohning rasuli, biz kambag'allarmiz, namoz o'qiymiz, ro'za tutamiz, lekin kambag'al bo'lganligimiz uchun zakot bera olmaymiz, haj qila olmaymiz, infoq ihson qila olmaymiz. Jannatdagi buncha maqomlar boylarga ketib qoldi, bizga yo'l ko'rsating deb savol bergan sahobalar. Tashvishni qarang. O'ylayotgan mavzusini, maqsadini qarang. Jannatdagi maqomni talashyapti. Sahobalarning tabiati bu. Payg'ambar alayhi salatu vasallamga suhbatdosh bo'lish baxtiga musharraf bo'lgan zotlarning tabiati bu. Shunda Nabiy sallallohu alayhi vasallam sizlarga shunday bir amal o'rgataman, uni kim qilsa, uni qilmaganlar unga ajrda yetolmaydi dedilar. O'rgating ya Rasululloh. Har namozdan keyin, har maktuba, farz namozidan keyin 33 marta tasbih, 33 marta tahmid, 33 marta
takbir aytasizlar dedilar. Tasbihdan murod subhanalloh, tahmiddan murod alhamdulillah, takbirdan murod Allohu akbar. 33 martadan aytasizlar. Har farz namozidan keyin. Kambag'al odamning ishi bu. Bu ishni qilmagan odamga bu ishni qilganning maqomi berilmaydi. Shunaqa maqom, katta maqom. Xursand bo'lishdi sahobalar. Ketishdi. Bir qancha muddat o'tgandan keyin yana kelishdi. Ey Allohning rasuli, ana aytgan hadisingiz hamma yoqqa tarqadi. Boylar ham bu ishni qilyapti. Endi nima qilamiz deyishdi. Sahobalarning tabiati shunaqa edi. Hozir har 5 vaqt namozdan keyin bu tasbih, takbir, tahmidni aytayapmizmi? Kanda qilmasdan qoldirmay qilyapmizmi? Men masalan shaxsan o'zim bu kamchilik nuqsonda bu men nuqsonim bor. Men qila olmayapman. Shu ishni qila olmayapman. Qilmagan odam buni qil deb gapirishligi ayb bo'lsa, bu men aybni zimmamga olaman. Lekin biz xonani yoritgan bir sham sifatida o'zimiz mum sifatida eriksak ham kimlagadir buni yetkazish uchun aytayapmiz. O'zimiz ham qilishimiz kerak buni. Bu ishni qilgan odam jannatda eng katta maqomni oladi. Sahobalardan boylar ham buni qilishyapti-ku deganda Rasululloh aytdilarki, "Zalika fadlullohi yu'tihi man yasha." Bu Allohning fazli bu, xohlaganiga beradi dedilar. Demak, boy bo'lsangiz, imkoniyatingiz bo'lsa, bu imkoniyat bilan Rasululloh sallallohu alayhi vasallam o'rgatgan narsalarni qilsangiz, jannatda sizdan oshiq maqomga yetgan odam bo'lmas ekan. O'sha sahobalardan ba'zilari kelib Nabiy sallallohu alayhi vasallamga savol qildi. Aytdiki, Bani Salamalik bir odam Nabiy sallallohu alayhi vasallamning oldiga kelib, "Ya Rasululloh, hal baqiya min birri abawi shay'un abarruhuma bihi min ba'di mawtihima?" Ya Allohning rasuli, Nabiy sallallohu ota-onamning vafotidan keyin ham ularga yaxshilik qilishim uchun biror narsa bormi menda dedi. Savolni qarang. Dunyo matosiga aloqasi yo'q, oxiratni g'amida qilyapti. Mana qanaqa tarbiya topgan sahobalar. Mana nimaning tashvishida yurgan sahobalar. Hozirgi savollarni e'tibor beryapsizmi odamlarning berayotgan savollariga e'tibor beryapsizlarmi? Odamlar nima tashvishda, nimaning g'amida yurgan bo'lsa, shundan savol beradi. Ota-ona vafot topib ketgandan keyin ularga ham yaxshilik qilishim uchun menda imkoniyat qolganmi deyapti. Shunda Nabiy sallallohu alayhi vasallam aytdilarki, "Na'am, as-salatu alayhima." Ularning haqqiga duo qilasan dedilar. Salatdan murod duo. Wal istighfaru lahuma. Ularga istig'for aytasan. Ularning nomidan Allohni mag'firatini so'raysan. Va ifa'u bi uhudihima, ularningdan olgan ahd va'dalaringa, ularning vasiyatlariga vafo qilasan. Vafot topganlaridan keyin nima vasiyatlari bo'lsa, nima ahdlari bo'lsa vafo qilasan. Masalan deylik, ota mahallada qarindosh urug' yaqin do'stlari bilan oldi berdisi bordir, yoki salom aligi bordir, yoki kimnidir holdan xabar olib turar. U ham ahdlaridan biri. O'zining qilib yurgan doimiy vazifalaridan. O'sha vazifalarni farzdan davom ettirish kerak. Otaning, onaning vafot etgandan keyingi farzdan zimmasidagi yaxshiliklardan biri ekan bu. Haqiqatda shu yaxshiliklarga kiradi bu. Nabiy sallallohu alayhi vasallam sadaqay rasululloh, sodiqul mastuq, eng rostgo'y insonlar. Bizga bu ilohiy ziyo bilan tushuntiryaptilar. Faras qiling, mahallada bir kambag'al oilalar bor, otangiz ularni har doim xabar olib turardi. Vafot topib ketgan bo'lsalar, endi o'sha oila bir kun eslar, ikki kun, bir hafta, bir oy eslar, bo'ldi esdan chiqadi keyin. Farzand bu otaning va ahdini, otaning vazifasini doimiy ravishda davom ettirib tursa, nima bo'ladi? O'sha otaning nomi o'chmaydi. Bu falonchining o'g'li, otasini Alloh rahmat qilsin deydi. Ota har doim namozga qatnaydi mahallaga. Vafot topib ketgandan keyin mahalla u otani ko'p eslamaydi. Chunki eslashga vaqti yo'q, dunyo tashvishlari insonni esdan chiqartiradi.
Lekin farzand otaning o'rniga borib masjidga safda namozda tursa, ota eslanib turadi. Falonchi Alloh rahmat qilguru farzandi bu deyiladi. Bu ota ona vafot topib ketgandan keyin uning ishini davom ettiruvchi farzandlar ota onaga yaxshilik qilishlikdan nasibador bo'ladi ekan. Va ikrom ikromi sodiqihima ota onaning do'stlari, yaqinlariga hurmat ko'rsatish, ikrom qilish, ularni mehmon qilib turish. Va silatur rahim allati la tusala illa biha. O'sha ota-ona sababligina ulanadigan qarindoshlardan aloqani bog'lashlik. Bu ham ota-onaga yaxshilik qilishdan. Ota-onaga yaxshilik qilishlikni zohir tajribasini aytyapmiz. Ya'ni uzoq qarindosh o'sha ota-ona orqali qarindosh. Ular orqali o'sha uzoq qarindosh bilan aloqani bog'lasangiz, bog'laganingizda u bunga yaxshilik qilsangiz, duo qiladimi? Duo qiladi. Ota-onaga Alloh subhanahu va taolo rahmat qilsin deydimi? Rahmat qilsin deydi. Bu duo ota-onaga yetib boradimi? Yetib boradi. Mana yaxshiliklardan biri. Nabiy sallallohu alayhi vasallam buni ta'limini berdilar, ko'rsatdilar. Demak, umumiy xulosalar shulardan iborat. Inshaalloh nasib qilsa, ozgina savol-javobga ham o'tamiz. Xulosalaymiz. Ota-onaga yaxshilik qilish jannatga kirishlik uchun sabablardan biri ekan. Nabiy sallallohu alayhi vasallam aytdilarki, "Rog'ima anfuhu, rog'ima anfuhu, rog'ima anfuhu" dedilar. Burni yerga ishqalsin, xor bo'lsin, xor bo'lsin, xor bo'lsin. Shunda "Man ya Rasululloh" deyishdi. Kim u ya Allohning rasuli? Kim xor bo'lsin? Qol aytdilarki, "Man adraka validayhi indal kibr ahadahuma aw kilayhima thumma lam yadkhulil jannata." Imom Buxoriy, Termiziy rivoyat qilgan hadis. Kimda kim ota-onasini keksalik paytida topsa-yu yoki ikkalalaridan bittasini keksalik paytlarida topsa-ku, topsa-yu, lekin jannatga kira olmasa, xor bo'pti shu dedi. Demak, ota-onaga yaxshilik qilish jannatning eshigi ekan. Ota-onamiz tirik bo'lsa, jannat eshigini oldida turibmiz ekan. Ularga yaxshilik qilib jannatga kirib olish kerak. Shular borligida jannatga kira olmagan odam haqiqatda xor bo'ladi ekan. Har ikki ma'noda ham. Alloh subhanahu va taoloning nazdida eng mahbub, eng yaxshi amal qaysi deganda vaqtida o'qilgan namozdan keyin ota-onaga yaxshilik qilish debdilar. Demak, ota-onaga yaxshilik qilish Allohga mahbub bo'lgan eng ulug' amallardan ekan. Ota-onani rozi qilish Allohni rozi qilish ekan. Ota-onaning g'azabini keltirish Allohning g'azabini keltirish ekan. Bular ham yuqorida o'tgan hadislarimizda keldi. Ota-onaga yaxshilik qilish Alloh yo'lida jihod qilishlikdan ustun turar ekan. Chunki jihodni farzi kifoya deydi ulamolar. Farzi kifoya. Ya'ni bir jamoa, harbiy kuchlar, chegara kuchlari jihod mavzusiga o'zlari kifoya qilgudek askar quvvatga ega bo'lsa, qolganlardan soqit bo'ladi. Lekin ota-onaga yaxshilik qilish farzi ayn, har bir odamning zimmasida. Sizni ota-onangizga boshqa odam yaxshilik qilsa, u ota-onaga yaxshilik qilgan savobini olmaydi. Kimgadir yaxshilik qilgan bo'ladi. Ota-onaga siz yaxshilik qilsangiz, otangizga, onangizga siz ota-onaga yaxshilik qilgan savobini olasiz. Shuning uchun jihoddan buning farziyati ustun turadi. Shuning uchun Rasululloh sallallohu alayhi vasallam ahabbul a'mallarni, eng yaxshi Allohga mahbub bo'lgan amallarni sanaganlarida jihoddan oldin ota-onaga yaxshilik qilishni sanaganlar. Ota-onaga yaxshilik qilish dunyo musibatlaridan omonda qolish, g'am tashvishlardan qutulish, muammolarning boshi berk ko'chasidan chiqib ketishligiga, dunyoni o'zida umri uzoq bo'lishligiga, rizqi keng bo'lishligiga, oxiratda katta-katta maqomlarga erishligiga sabab bo'ladigan asoslardan ekan. Alloh subhanahu va taolo
ota-onalarimizni o'tib ketganlarini o'zi rahmatiga olgan bo'lsin. Haq subhanahu va taolo ota-onalarimizni yoki ulardan birlari tirik bo'lsalar, ular sababidan jannatga kirib olishlik baxtiga barchamizni musharraf qilsin. Ularning tani jonlarini sog', umrlarini uzoq, ibodatlarini qabul qilsin. Ular sababidan bizni ham Haq subhanahu va taolo xato, nuqson, kamchilik, nuqsonlarimizni o'zi afu qilib kechirgan bo'lsin. Ko'p savollarda umumiy ma'noda javob bo'ldi bu. Telegramda juda ko'p ekan bunga o'xshagan savol. Ota-onaga yaxshilik qilish. Ba'zi ayollar so'rabdi. Xo'jayinim bilan deganlar 30 yildan beri birga yashaymiz. 3 farzandim bor deganlar. Faqat xo'jayinlari namoz o'qimas ekan, aroq ichar ekan, o'shalarga biz yaxshilik qilishimiz kerakmi, deyaptilar. Ayol eri haqida so'rayapti. Ayol farzandlarini ham shu ma'noda eriga, ya'ni farzandlarini otasiga qayrab qo'yishi mumkin. O'sha ma'noda bu ham ularga nisbatan javob bo'ldi. Albatta, ota-onaga yaxshilik qilish kerak. Ayol eriga itoat qilish kerak. Allohga itoat qilishlik mavzularida. Haq subhanahu va taolo bu suhbatimizni o'zi manfaatli qilsin. Savol-javoblarga o'tamiz. Qanday o'qiymiz endi savol-javoblarni? Bismillah. Umid Muqimov degan birodarimiz. Assalomu alaykum ustoz. E'tiqodiy savol. Alloh taolo hamma yerdami yoki Allohning makoni umuman yo'qmi, deyaptilar. Savol xato savol. Bir ma'noda mantiqanam xato savol, bir ma'noda bid'at savol. Ya'ni salaf ulamolarda bunga o'xshagan savol bo'lmagan. Alloh subhanahu va taolo makonni ham zamonni ham yaratgan zot. Makon, zamon tushunchalari nisbiy. Nisbiy tushunchalar bilan hech qanday nisbatga bo'ysunmaydigan zotni yonma-yon zikr qilib bo'lmaydi. Qanday qilib makon nisbat beramiz? Qur'oni Karimda kelgan makon ma'nosiga dalolat qiladigan lug'aviy ma'nodagi gaplar mutashobih ular. Alal arshi istava, arshga istivo qildi. Fissama, osmonda. Fi zarfiyat. Ala fawqiyat. Bular barchasi lug'aviy ma'noda. Aynan shu lug'at e'tiboriga ko'ra Allohga nisbat berib bo'lmaydi uni. Mutashobih oyatlar iymon keltiramiz. Alloh qayerda degan savol, Allohga makonga nisbat berishi mumkin bo'lgan lug'atlar loyiq emas. Alloh taolo bir jism emaski, chegarasi bor jism emaski, unga makon nisbat berilsa. Alloh hamma yerda deyish ham noto'g'ri. Zoti bilan hamma yerda deyish noto'g'ri. Alloh hamma yerda deyishga ishora qiladigan oyatlar ham ta'vil qilinadigan oyat. Wa huwa ma'akum aynama kuntum wallohu bima ta'maluna basir. Oyat karima. Va Alloh sizlar bilan birga aynama kuntum, qayerda bo'lsanglar ham wallohu bima ta'maluna basir. Alloh taolo nima amal qilsanglar uni ko'radigan zotdir. Mana bu ilmga dalolat qilyapti. Ilmi bilan hamma joyda. Zoti bilan emas. Har narsani bilib turuvchi zot degan ma'noda bu. Huvallazi fis-sama'i ilah, fis-sama'i ilahun va fil-ardi ilah. Alloh shunday zotki, osmonda ham ilohdir, yerda ham ilohdir. Mana fi bilan kelyapti. Osmonda deganlar, fis-sama deganlar va fil-ardi ilah deyapti Alloh taolo. Yerda ham iloh deyapti. Bu ibodat qilinishlikka loyiq bo'lgan zotni ilmi ma'nosida, qudrati ma'nosida giligiga salaflar qadimdan ta'vil qilishgan buni.
Alloh taolo o'zi yaratgan makonning ichida bo'lishligi mantiqan ziddiyat. Shunaqa savol berishadi-yu, Alloh taolo o'zi yarata olmaydigan toshni yarata oladimi? O'zi ko'tara olmaydigan toshni yarata oladimi? Savol bu ham. Mantiqan xato savol, biroz mantiqdan, biroz balog'atdan xabari bo'lmagan odamning aqlini, miyasini chalg'itadigan savol. Chunki Alloh degan kalimani ishlatayotganingizda Allohning sifatlarini yaxshi bilishingiz kerak. Alloh subhanahu va taolo qodir bo'lmaydigan narsasi yo'q. Alloh qodir, hech narsaga qodir bo'l, ya'ni har narsaga qodir zot ko'tara olmaydigan toshni yarata oladimi? Ko'tara olmaslik qodirmaslik u. Yarata oladimi? Deyish bu ikkita ziddiyatni jamlash. Mantiqan zid bu. Mantiq ilmi ulamolari bu gapni gapirgan odamni ziddiyatga tushdi deydi. Ziddiyat. Masalan deylik, qaynoq muz bo'lishi mumkinmi? Yo'q. Bo'lishi mumkin emas. Qop qora oq bo'lishi mumkinmi? Mumkin emas. Yo'q, qora yo'q oq bo'ladi. Shu ziddiyatni o'rtaga tashlab, miyani chalg'itish, fikrlarni buzish uchun bunga o'xshagan savollarni topib chiqarishgan. E'tiqodda nima deymiz? Alloh subhanahu va taolo makondan munazzah zot. A'zolardan munazzah zot. Alloh subhanahu va taolo ehtiyojlardan oliy zot. Hech kimga muhtoj emas, hamma unga muhtoj bo'lgan zot. Alloh subhanahu va taolo bandalardan hech bitta fikriga kelgan fikrdan toza bo'lgan zot. Subhanalloh bo'lgan zot. Pok zot. Har qanday aybi nuqsondan pok bo'lgan zot. Alloh subhanahu va taoloda sitti hisol yo'q, 6 ta jihat yo'q. Ya'ni 6 jihati yo'q, tepa, usti, pasti, yoni ikkita tomoni yo'q. Ya'ni bunaqa jihatga ega bo'lgan zot emas. Jihatga ega bo'lsa, ehtiyoj bo'ladi, qandaydir joyga joylash kerak bo'ladi. Qandaydir joyga joylashsa Alloh bo'la olmaydi. Imom Maturidiy, Imom Ash'ariyga o'xshagan rahimahumulloh ahli sunna val jamoaning aqida imomlari xuddi shunga o'xshagan savollarga Jahm ibn Safvonga o'xshagan jahmiylar, havorijiylar, mutaziliylar, turli xil shunga o'xshagan buzuq toifalarga xuddi shunga o'xshagan aqidaviy, mantiqiy mavzularda javob berishgan. O'sha ma'noda Allohga makon nisbat berishlik jism ma'nosida banda ma'nosiga dalolat qilib qo'yganligi uchun Allohga bu sifatni bermaymiz degan. Shu bilan mashg'ul bo'lgan ular, shu bilan ahli sunnaning aqidasini boshqa falsafiy guruhlarning aqidasidan tozalagan. Shuning uchun bularni ahli sunnaning aqidadagi imomlari deyiladi. Bugun bulardan voz kechamiz deyotgan ba'zi zohiriylar Imom Maturidiyni ahli sunna emas, Imom Ash'ariyni ahli sunna emas deyotganlar bu mavzularda Alloh subhanahu va taoloni ikkita oyog'i bor, ikkita qo'li bor, yuradi, o'tiradi, arshda o'tiribdi, makonda deb mutlaq hashaviylik o'tib ketishyapti. Alloh subhanahu va taologa jism, Alloh subhanahu va taologa jasad nisbat berib qo'yishyapti. Xatarli bu narsalar. Alloh taolo har qanday banda tasavvur qiladigan shakldan pok. Allohning qandaydir shakli bor degan odam kofir bo'ladi, dindan chiqadi. Shakl bersa makon bo'lish kerak. Makon bo'lsa ehtiyoj bo'lish kerak. Ehtiyoj bo'lsa Alloh bo'lmaydi. Alloh taolo muhtoj zot emas. Aqidamiz nima? Qur'oni Karimda Alloh subhanahu va taolo o'zini qanday sifatlagan bo'lsa iymon keltiramiz. Biz bunga o'zimizcha tasavvuran qandaydir yangi sifatlarni qo'shmaymiz. Asmoil husno, asmo sifatlar bor. Ismi sifatlar, Allohning ismlari bor. Ismlaridagi ma'nolar bo'yicha Alloh subhanahu va taologa iymon keltiramiz. Qur'oni Karimda Alloh taolo o'zini nima deb sifatlagan bo'lsa, o'shanday sifatga iymon keltiramiz. Kayfiyatini bilmaymiz, qanday u bilmaymiz.
Alloh taolo makonda demaymiz. Chunki makonda bu degan narsa lug'aviy ma'noda ishlatilsa, jism nisbat berish. Bu Alloh subhanahu va taologa nisbatan noloyiq sifatni tirkab qo'yish bo'ladi. Qur'onda kelganki, hadisda kelganki, bular barchasi ta'vil qilinadigan, mutashobih bo'lgan gaplar. Nuzulur Rob, Alloh subhanahu va taolo kechaning 3dan 2sining oxirida dunyo osmoniga tushadi degan hadis Nuzulur Rob zoti bilan tushadi degan gapga dalolat qilmaydi. Chunki o'zi yaratgan makonga tushishligi noto'g'ri. Mantiqan zid narsa. Mag'firati tushadi, rahmati tushadi degan ma'nolarga dalolat qiladi lekin. Mana shu narsalarga e'tibor berish kerak. Bergan savolingiz e'tiqodiy ma'noda foydalidir, lekin tuzilishi, holati, jihati mantiqan zid bo'lgan savol, umumiy ma'noda shuni to'g'ri tushunib olishimiz kerak. Abdulloh Rahimov, Abror aka, siz bilan bahslashmoqchiman yuzma-yuz. Nimani bahslashmoqchisiz? Qaysi mavzuda? Nimani noto'g'ri deb bilyapsiz yoki qaysi mavzuni ochmoqchisiz? Abdulloh Rahimov. Mayli, ulaning jonli muloqotga. Nimani bahslashmoqchisiz? Bahslashadigan mavzuni yozing. Azizjon Mansurov, ustoz, o'tganlarni haqqiga Qur'on tilovat qilishda ularga ajr boradimi? Shayr, Shayx Sodiq Samarqandiy bormaydi, ajr deb aytibdi. Shu rostmi debdilar? U kishi shunaqa deb aytganligi rost yolg'onligini bilmayman. Bunaqa deb aytgan bo'lsa, noto'g'ri. Noto'g'riligi ixtilofli mavzu. Mutlaq bormaydi deyishlik noto'g'ri. Mujtahidlar ikkiga bo'lingan bunda. Imom Shofiiy bilan Imom Malikning mazhablari, Malikiy bilan Shofiiy mazhabi bormaydi deydi. Lekin Hanafi mazhabi bilan Hanbali mazhabida boradi deydi. Mujtahidlar ixtilof qilgan narsada bir tomonga o'tib olib qolganiki xato deyishlik noto'g'ri. Ixtilofli mavzu bizning mazhabga ko'ra boradi. Dalillarimiz bor, bunga yetarli. Bir ayol, bir odam kelib, onamning nomidan haj qilsam bo'ladimi dedi. Deganda Rasululloh aytdilarga, bo'ladi dedilar. Haj onaning nomidan qilinsa, onaga yetib borishligiga hadis dalilmi? Ha, dalil. U hajni ichida, hajni ichida duolar bor, istig'forlar bor. Bir qancha amallar bor. O'sha duolar ham yetib boradi, haj yetib borishligi, haj o'tgan odamning nomidan qabul bo'lishligiga Rasululloh sallallohu alayhi vasallam tasdiqlari bor. Qur'oni Karimda Robbana ighfirli va li validay va lil mu'minina yawma yaqumul hisob duo bor. Robbana ighfirli robbana ighfir lana ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان فروردگارا bizlarni mag'firat qilgin bizdan oldin o'tib ketgan birodarlarimizni iymoniy birodarlarimizni o'zing mag'firat qilgin degan Qur'onda oyat bor. O'tgan birodarlarni mag'firat qilgin deb duo qilinyapti. Yetib bormasa bu duoni nima o'rgatyapti Alloh taolo bizga? O'tganlarga yetib borish bormasligi to'g'risida sadaqaning yetib borishligida ixtilof yo'q. Hamma mujtahidlar ijmo qilishgan. Sadaqot, pul sadaqa qilsangiz yetib boradi. Duoni yetib borishligida ham ixtilof yo'q o'zi. Bu yerda biroz xato beryapti shekilli. Qur'on tilovati deyapsiz. Duoning yetib borishligida ham ixtilof yo'q. Endi Qur'on qiroati, namoz, badaniy ibodatlarni, ba'zi ibodatlarni yetib borish to'g'risida ixtiloflar bor.
badaniy ibodatlar boshqa ibodat boshqa odamning nomiga yetib borishligida ummat yetib bormaydi dedi. Ya'ni bir kishining o'qimagan namozini boshqa odam o'qib qo'yishligi joiz emas. Bunga hamma ittifoq qilgan bo'lmaydi, yetib bormaydi bu deydi. Lekin Qur'on tilovatining yetib borishligida ixtilof bor. Faqat bir tomonni gapini olib qolganlarni yo'q deb yuborish to'g'ri emas. Xalafiylarda yetib boradi. Mana shu dalillar shu. Duo yetib boradi, shu dalillar. Sahih hadisda Rasululloh sallallohu alayhi vasallam aytdilarki, "Iza mata bin Adam inqata'a 'amaluhu illa min thalath." Agar odam bolasi vafot topsa, hamma amallari kesiladi, illa 3 ta amal kesilmaydi, yetib borib turadi. Birinchisi sadaqatun joriya, joriy sadaqa. Ko'prik qurgan, madrasa qurgan, kitob nashr qilgan, odamlar manfaatlanib turadigan modomiki yerda bir ish qoldirib ketgan, buning savobi inson o'g'liga yetib borib turadi. او علم ينتفع به yoki ilm qoldirgan. Ilmdan odamlar manfaatlanib turadi. Bu ham o'lgan, vafot topgan insonga yetib borib turadi. Uchinchisi avvaladin solihin yad'u lahu. Solih farzand qoldirgan uning haqqiga duo qilib turadi. Yetib boryaptimi? Yetib boryapti. Yuqorida keldi Nabiy sallallohu alayhi vasallam aytdilar: ota-onamga vafot etgandan keyin ham yaxshilik qila olamanmi deganda qila olasan dedilar. Nima qilaman? Namoz o'qib, salo duo qilasan dedilar. Duo qilsa yetib boryapti. O'zidan qilingan kasb, Imom Shofiy aytadilarki, o'zining qilgan kasbi yetib boradi. O'zining qilgan kasbi yetib boradi. Boshqa odamning qilgan kasbi yetib bormaydi deydilar. Bunga oyatdan dalil keltiradi. Biz Hanafilar aytadiki, farzand ham insonning o'zining kasbi hisoblanadi. Kasb qilib yetishtirgan narsasi. Tabbat yada abi lahabi va tab ma agna anhu maluhu va ma kasab. Qo'li quridi Abu Lahabni qo'li qurusin. Unga moli davlati ham kasb qilib topgan farzand bola chaqalari ham foyda bermadi deyapti Alloh taolo. O'shatda va kasab kasb qilib topgani, farzand bola chaqalari degani, tafsirda hamma buni bolalari deydi. Moli ham foyda bermadi, bolasi ham foyda bermadi. Demak, bola biz kasb qilgan narsa, bolamiz qilgan ishdan biz foyda olar ekanmiz demak. Mana bizni dalillarimiz bor. Bu gapni kim shunaqa deb aytayotgan bo'lsa, noto'g'ri aytibdi. Shuning uchun biz ogohlantiramiz. Mazhabda yengil taklik qilish, hali undan olib qolganini inkor qilish, hali bundan olib mujtahidlarni xatoda ayblash noto'g'ri. Odamlarni zihniyatini bulg'aydi bu. Odamlar orasida mazhab masalalarida undan ham bundan ham olaveraman deyish noto'g'ri. Bir jamoa bor, ma'lum jamoa. Haligi yuqorida aytganimizdek to'xmatchi, bo'xtonchi, nima harom ish bo'lsa qilib, maydonda turib olib birovga hasad qilib o'tiradiganlar. Shulardan bittasi yozibdi. Nima degan? Ayollarni misol keltirgan. Erining bitta ayoli bo'lib, qolgan 3 ta ayolga ruxsat bermayotgan xotin misoli faqat bitta mazhabga ergashib, qolgan mazhablarga ruxsat bermayotgani misoliga o'xshaydi debdi. O'xshatishni qarang. Mazhablarni obro'siga tajovuzni qarang. Shuni qo'llab-quvvatlab ostida dans tushayotganlarni ko'rsangiz. Mazhab bu ilm bu. Mazhab islom ummatining muhimmatlaridan. Ya'ni bir ikkita safsat ovozlar mazhablar yo'qolib ketadi, nima bo'ladi, yozyapti ekan. Qo'pol o'xshatishlar bor, hozir keltirmang buni. Bizi ayolda ham kuzatyapti. Bilmagan mavzusida aralashib, hamma yonni rasvo qiladi shular. Bilmagan mavzusi, bilmaydi o'zi. Kimdandir pul berib tarjima qildirgan mavzularni.
xalq ichiga chiqib olib o'zini allomi ko'rsatadi. Arabcha qo'liga kitob bersangiz o'qiy olmaydi. Mazhab haqida mavzu yozadi yana. Bor shu ichimizda yurganlar bor. Shuning uchun bunaqa mavzularda mutaassiblik qilmaslik kerak. Mana shu mutaassiblik shu. Imom Shofiyida yo'q bu narsa. Imom Shofiyiga biz amanna va saddaqna boshimiz ustiga ular gaplariga ish to'g'ri ular hech qanaqa dinga xiyonat qilgan odamlar emas, mujtahid insonlar. O kishining ijtihodlarini o kishining mazhabidagi odamlarga biz aytamizki, sizlarning mazhabinglar bosh ko'z ustiga. Lekin bizni mazhabimizni ham ijtihodi bor deymiz va ijtihodlardan 2-3tasini misol keltirdim men. Hozir o'tirib misol keltiraman desam, bu mavzuga kiraman desam, ancha u tonggacha gaplashishimiz mumkin. Kerakmi? Yetadimi? Yetadi menimcha aqlga, oqilga ishora kifoya. Bizning mazhabimizda Qur'on tilovati yetib borishligiga dalillarimiz bor. Buni hech inkor qilishlik noto'g'ri. Kim buni inkor qilsa, mazhabni inkor qilyapti demak. Shu mutaassiblar shular mutaassiblik qilyapti ular. O'zlari bilgan, o'zlari ko'rgan narsani olib, qolgani yo'q deyshyapti. 3ta 4ta maqsad bor buning ichida. Bittasi provokativ, hech kim aytmagan mavzuni aytib, ko'proq maydonda turishga urinish, xolif to'rof, ixtilof qilsang tanilasan degan qoidaga amal qilishyapti ba'zilar. Ba'zilar mutaassiblik qilishyapti. Ominni jahri aytish to'g'risida Abu Hanifa xato qilgan dedi Abdulloh Zubar degani. Ilmiy javob bersak bizni haqoratga o'tdi. Munofiq kofir murtadga chiqardi. Ilmiy javobga, ilmiy bahsga kuchi yetmaydi, quvvati yetmaydi. Nimaga? Ilm o'qimagan. Sahnaga chiqib olgan, yodlagan narsasi esdan chiqib qolgan, sahnada turganligi uchun nima bo'lsa ham jilpanglashimiz kerak deyshyapti. Yo'q, tush sahnadansan, sahnaga munosib emassan. Oddiy ilmiy bahsga, ilmiy maydonda, ilmiy mubohasaga kuchi yetmaydi. Yetmagandan keyin haqorat qilishga o'tadi. Bizni yahudiylarga, bizni mushriklarga misol qiladi. O'zini Rasulullohga misol qiladi. Shuning uchun Azizjon Mansurov birodarim, bu haqida biroz suhbat ham qilganman, savol javoblarda bergandim va tafsil to'xtalganmiz. Qur'on tilovati bizni Hanafiy mazhabimizga ko'ra, Hanbali mazhabiga ko'ra ham o'tganlarning ruhiga yetib borishligi bor. Ibn Umardan radhiyallohu anhu rivoyat bor. Men vafot topganimda Baqara surasining oxirgi 3 oyatini o'qinglar deganlar. Shu rivoyatni sanatlarini Ahmad ibn Hanbalga aytishganda rivoyat sanatlarini ko'rib, sanatlar ishonchli deganlar. Bir ko'zi amo odam, ko'zi ko'r odam qabr ustida qiroat qilib turganda bid'at qiroat qilma degandan keyin buni aytgan odamning gapini tasdiqlab, haliga odamga aytinglar qiroat qilaversin deganlar. Ya'ni rivoyatlar bor, ya'ni salaflardan, sahobalardan rivoyatlar bor. Bu mavzuda shuni bilsak kifoya. Alhamdulillah. Akmal Qalandarov degan birodarimiz, assalomu alaykum qora aka, Qur'on o'qiylik, muqobala qilaylik debdilar. Inshaalloh keyingi safar Xudo xohlasa, bugun mavzuni belgilaganmiz. Muqobalani ham inshaalloh davom ettiramiz, Alloh nasib qilsa. Berner Bernero degan profildan savol beryaptilar. Ota-ona so'zini so'zsiz bajarish kerakmi debdilar. Mavzu ichida aytib ketdik. Ota-onaning shariatga muvofiq bo'lgan har qanday gapini so'zsiz bajarish kerak.
muboh mavzularda ham ota-ona buyursa vojib bo'ladi, unga amal qilish kerak. Lekin ota-ona Allohga shirk keltiradigan, Allohga isyon bo'lishi mumkin bo'lgan mavzularga buyursa, unda itoat qilinmaydi. Lekin o'shanda ham vasohibhuma fid dunya ma'rufa deydi Alloh taolo. Allohga shirk keltirishlikka buyurganda itoat qilmaysan, lekin Alloh dunyoni o'zida ularga yaxshi muomalada qilasan deydi Alloh taolo. Muomalani yaxshisini, chiroyligini qilib borlaveradi. Savollarimiz kam ekan, o'zi kamroq kuzatyapmiz. Ilyosxon Salimov degan birodarimiz. Assalomu alaykum. Kechqurun yotishimizda boshimizni qibla tarafga yoki qanday bo'lish kerak? Odob va qoidasini aytib bersangiz debdilar. Pastga qarab yotishlikni qaytarilgani bor hadislarda. Qorinni pastga qaratib yotish to'g'risida hadislar kelgan. Undan qaytarilgan. Eng ma'quli o'ng qo'lni o'ng yuzga qo'yib, o'sha yuz qiblaga qarab yotsa bo'ladi. Ya'ni o'ng tomoningizga bosib, qiblaga qarab yotishlikni eng ma'qul uxlash deydilar. Endi bu tibbiy ma'nosi ham bor. Ba'zi odamlarda yurak xastaligi, ba'zi odamlarda nafas qisish xastaligi, bunga o'xshagan holatlarda zaruriy holatda qanday qulay bo'lsa shunday yotilaveradi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam qanday yotgan ekanlar degan ma'noda aynan bir o'lcham, bir chizgi yo'q, lekin qulay holatda yotiladi, qaytariq bor. Qorinni pastga qilib yotishdan qaytarganlar. Qolgan holatda yotilaveradi. Endi faqat uxlagan paytda inson o'g'irlib turadi u yoq bu yoqqa. Shu qo'rqib, biroz bosinqirab uyg'onsa, yomon tush ko'rsa, yotgan tarafidan boshqa tomonga o'g'irlib olsin deganlar. Uxlashning odoblaridan biri bu ham. Boshqa tomonga o'g'irlib olinsa, o'sha bir tomonga bosib yotilganda biroz qon aylanishligida buzilish ham bo'lsa, miyada bunga o'xshagan vahimali holatlar bo'lishi mumkin ekan. Tibbiyot ham buni aytadi. O'rnini o'zgartirib olsa, yotish pozitsiya, palajeniyasini o'zgartirib olsa, qon aylanish yana o'rniga to'g'ri keladi, yana xotirjam uxlaydi deyiladi. Demak, shu narsalarga e'tibor qaratish kerak. Azizjon Mansurov ota-onamiz haqlariga duo qiling debdilar. Duo qilamiz, sizlar ham duo qilinglar. Inshaalloh duo ham qildik. Muhammad Amin Abdurahmonov degan birodarimiz. Assalomu alaykum domla. Duo qiling, onamni umraga borishlariga harakat qilyapmiz. Alloh oson qilsin debdilar. Alloh subhanahu va taolo oson qilsin. Onangizni umrada duolarini ijobat qilsin. Ota-onaga yaxshilik qilgan, qiyomat kunida ota-onasiga yaxshilik qilinganlarga beriladigan ajrlardan Haq subhanahu va taolo siz va bizlarni ham benasib qo'ymasin. Berner Bernero, birodarimiz, mason yevreylar nazarda tutiladimi debdilar. Masonlar yevreylar emas o'zi, ya'ni faqat yevreylardan, ya'ni yahudlardan iborat tashkilot emas. Mason tashkilotini yahud sionist tashkilotlari tomonidan tashkillashtirilganligi haqida gaplar bor. Tarixi uzun bularni,
illuminatorlar ham deyiladi. Bular turli xil nomlar bilan insonparvarlik yordam, inson huquqlari kabi turli xil chiroyli gaplar bilan nom qo'yib olishadi o'zlariga. Aslan masonlik bu bir tashkilotki, mafiyaga o'xshagan tashkilot. Unda musulmon ham, nasroniy ham, dahriy ham, ateist ham, kim ham bo'lsa bo'laveradi ularni qabul qilishlik organi bu narsalarni shart qilmaydi. Dini muhim emas. Kim bo'lishdan qat'i nazar bu tashkilotga a'zo bo'ladi, muhim odamlarni qabul qilishadi. Hamma odam ham kerak emas ularga. Siyosiy tashkilot, siyosiylashgan tashkilot, dunyoda 3 milliondan oshiq a'zosi bor. Ko'proq siyosat ustida yurgan, siyosat ichida yurgan odamlarni qabul olishadi va siyosatni orasida yurgan mafiya organlari, mafiyani turli xil shabakalariga ham aloqador bo'ladi. Butun dunyo ulamolar kengashi majlisi bor. Bu majlisda masonlik to'g'risida alohida qaror qabul qilingan. Kimdaki musulmon, iymoni bor odam mason tashkilotlariga a'zo bo'lsa bilib turib dindan chiqadi. Kufr deyishgan gunoh kabiralardan. Chunki ularning musulmonlarga foydasi yo'q. Ular siyosiy eski ahd, ya'ni Tavrot ni himoyachilari sifatida, Tavrot orqali butun o'rta sharqda yahudiy davlatini, siyonist davlatini qurishlik uchun reja qilayotgan o'sha Bobil, eski Bobil va Vavilon davlatini qurishlikka reja qilgan tashkilotlarning bir qo'li bular. O'sha orqali butun dunyoga xizmat qildirishlik uchun harakat qilishadi. Dunyodagi deyarli barcha mafiya shabakalari masonlarni o'yiniga o'ynaydi. Hammasida bor. Chunki narkotrafik, narkobiznes, qurol bizneslari va o'sha o'g'irlikdan, harochdan keladigan pullarni deyarli hammasini nazorat qilishligini yo'llaridan biri sifatida shuni ko'rishgan. Noto'g'ri tashkilot, bor tashkilot, lekin rasman ko'pchilik buni o'zini inkor qilsa-da, bu hamma davlatlarda, hamma jamiyatlarda bularni shabakalari bor. Dollarda hattoki masonni, mason lojalari, mason shiorlari, emblemalari aks etgan. Bir dollarlikda bor, boshqa dollarlarda ham bor. Amerikaning prezidentlarining barchasi o'sha boshidan kelayotganlari mason tashkilotlariga bay'at qilgan, a'zo bo'lgan degan gaplar hamin qadar bor. Bularga, demak, e'tibor ma'nosida bilib qo'yishimiz kerak. Salmon Abdullayev aytayaptilar, domla nega undan payg'ambarimiz alayhi salom biror marta o'liklarga Qur'on o'qimaganlar? Nabiy sallallohu alayhi va sallam biror marta o'liklarga Qur'on o'qimaganlari Qur'on o'qisa bo'lmasligiga dalolat qilmaydi. Nabiy sallallohu alayhi va sallam o'lganlarning haqqiga biror marta Qur'on o'qima deganlar ham rivoyat qilinmagan. Salmon Abdullayev, bu yerdagi ixtilofdan ko'zlangan maqsad shu. Rasulullohning Qur'on o'qimaganlari Qur'on o'qib bo'lmaydi deganiga dalolat qilmaydi. Chunki nahiy bilan kelish kerak. O'qimagan bo'lsalar o'qish mumkin emasga dalolat qilmaydi. Nimaga? O'qima degan gaplari ham rivoyat qilinmagan. O'qima, o'tganlarga, qadimgilarga, o'tib ketganlarga Qur'on o'qima degan rivoyat yo'q. Lekin dalolat qiladigan ma'nolar bor. Onamning qarzini ado qilsam bo'ladimi? O'tib ketgan, ha, Allohning haqqi. Onangning qarzini ado qilsang bo'ladimi? Ha, deganda unda Allohning haqqi haqliroq deganlar. Haj qilsam bo'ladimi onamning nomiga? Hajni ichida oyatlar bor. Inna safa wal marwata min sha'airillah. Safa marvani tavaf qilinayotgan paytida. Safa marvada yugurib sayqilinayotganda.
Tavaf paytida Rabbana atina fid dunyani o'qish bor. Oyat bo'layam duolar. Qur'oni Karimdan qancha-qancha oyatlar bor. Bor bular hammasi. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallamning Qur'on o'qib duo qilmaganlari dan tashqari Qur'on o'qib duo qilma deganlari ham rivoyat qilinmagani uchun ulamolar o'rtasida ixtilof bo'lib qoldi. Mujtahidlar ixtilof qildi buni. Mujtahidlar ixtilof qilishib, ba'zilari yo'q, mana shunga ko'ra o'qib bo'lmaydi degan bo'lsa, ba'zilari yo'q, o'qib bo'ladi, chunki mana bu dalillar bor deyishdi. Men ba'zilarini keltirdim. Hammasini keltirishga hozir vaqt yetmay qolishi mumkin. Salmon Abdullayev birodarim, siz ham e'tiborliroq bo'ling. Ya'ni bitta mujtahidning gapini olib, qolganlarni inkor qilmang. Men aytayapman, bormaydi deganlar ham bor mujtahidlar. Ularnikini xato demayapman, ularni ham dalili bor. Lekin boradi deganlar ham bor, boradi deganlarning ham dalili bor. O'sha daliliga ko'ra u bormaydi deganlarni dalil qilayotganlar inkor qilmasligi kerak. Zaryadkamiz tugab qolay dedi. Nasirov Islam, ustaka hizbiylar haqida ma'lumot bering, ular kimlar, adashganmi debdilar. Ko'p aytdik, hizbiylar ummat musulmon ummatiga eng ko'p zarar berayotgan adashgan toifalarga kiradi. Kofir emas, ahli bid'at hisoblanadi. Shar'iy nuqtai nazardan vojib bo'lmagan narsalarni bo'yinlariga vojibot qilib olgan, voqealikdan orqada qolib ketgan odamlar. Ularga ergashayotganlarning savodidan ma'lum, savodsiz odamlar. Bizga hozir kirib kuzatayotgan bir tiktasi bor bu hizbiy o'zini hizbiy qilib olgan. Hozir Mahmud Abdumo'min deganini shu reklama qilish bilan ovora bular. Bechoralar o'sha reklama qilmasa bo'lmayapti, yurmayapti ularniki. Adashgan toifa, voqealikdan orqada qolib ketgan toifa, musulmon ummatiga faqat va faqat zarar keltirgan, musulmon ummati uchun hech bir foyda keltirmagan jamoa. Qancha-qancha musulmon yigitlarimizni, sof qalbi samimiy bo'lgan musulmonlarimizni qurbon qilishdi shular. Zolimning qo'liga tutib berishdi. Sen haq yo'ldasan qilishib, zolimga qurbon qilib berishdi. Men hizbiyman degan odamni hali birortasini ahli ilmini ko'rganim yo'q. Ilmli, yaxshi saviyalisini ko'rganim yo'q. Eng yaxshi saviyalisi muallimi Sonini yarim yorti o'qigan. Bittasini aytdi, bitta o'rtog'im, tanishim yaqinda chiqdi zonadan. 3000 ta odamga boshliq ekan bu mas'ul ekan, 3000 ta musulmonni taqdiridan mas'ul. Qur'on o'qiydi deydi, Qur'onni chaynab tashlaydi deydi. Voy birodar, siz Allohning oyatini o'qiyapsiz. Biroz shu Qur'onni ochib, takror qilib shu oyatlarni yodlab olsangiz bo'lmaydimi? Ha, deydi, qo'lda sigaret. Buruq siratib tortib, oyat aytib o'z og'izga kelgan chaynalish bilan biz undoq qilib yuboramiz, biz bundoq qilib yuboradirg'onmiz deb o'tiraveradi. Birodarim, ehtiyot bo'ling. Hizb-i Tahrir jamoasi adashgan jamoa. Adashgan toifa. Siyosiy jamoa. Islomdan siyosat yasamoqchi bo'lgan jamoa. Islom faqat siyosatdan iborat degan mavzuda botib qolgan jamoa. Musulmonlarga zarari tegayotgan jamoa. Bu jamoadan o'zingiz ham va boshqalarni ham ogohlantiring. Binyamin Sulaymon Qul degan birodarimiz. Assalomu alaykum va rahmatulloh. Imom Shofiyiy farosat ilmiga bir necha yil o'qigan ekanlar.
hozirgi vaqtda ham farosat ilmi o'qitiladimi? Alloh rozi bo'lsin debdilar. Siz Imom Shofiyni farosat ilmini o'qiganlari to'g'risidagi matnni ko'rish kerak. Farosat bu Alloh subhanahu va taoloning mu'min bandalarga beradigan nuri. Ilm ma'nosida emas, bu iymoniy ma'noda beriladigan ilm. Farosat aql bilan iymonni jamlamasidan chiqadigan nur bu. Insonning yo'lini yoritadigan. Masalan deylik, bir odam bilan gaplashib, uning mimikalaridan, ko'zini, so'zini, o'zini tutishidan ba'zi narsalarni bilish mumkin. Psixologiya degan buni o'rgatadi. Ko'zini qorachig'i katta kichik bo'lishligi, chap ko'zini qisilib, o'ng ko'zi kattaroq ochilishligi, yonoqlarida o'ynab turishligi, turli xil holatlar bilan falon-falon narsa deydi. Bu o'sha farosat ilmi shu. Gapi jumlasidan siz tushunib olasiz nima degani. Bunga o'xshagan narsalar iymoni bor odam, ibodatdagi odamni ko'rish tarzi boshqanikidan ustun turadi. Misol uchun deylik, soddaroq misol keltirayin. Alloh subhanahu va taolo mast qiluvchi moddalarni harom degan. Unga biz nima bilan ergashamiz? Iymon bilan ergashamiz. Iymonimiz bizni farosatimiz. Farosatimiz shunga yetish kerak. Mast qiluvchi narsalarni Alloh subhanahu va taolo harom qildimi? Demak, buning oqibatida yomon narsalar bor. Farosatiga yetmagan, iymoni bo'lmagan odam nima deydi? Mast qiluvchi narsalarni bir sinab ko'rish kerak deydi. Sinab ko'radi, ularning zararini isbotlaguncha uni ichadi. Zarari isbot bo'lganda umri tugaydi. Farosati yetmadi ya'ni. Bunga o'xshagan narsalar iymoni bor, aqli xushi joyida bo'lgan insonda shakllanadi o'zi. Ba'zi insonning aqli, zakovati chuqur bo'lishligi bilan farosat shu qadar bo'ladi. Va haromdan hazar qilish, birovning haqqini yemaslik, qalbida ilm, ixlos, taqvo o'rin olgan odamlarda bu narsa chuqurlashadi. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam oqil kim degan savolni berganlar sahobalarga. Oqil kim? Kim aqlli inson? Kim farosatli inson? Aql, iymon farosatga ishlatiladi o'zi. Ittaqu firosatal mu'min fa innahu yanzuru bi nurillahi. Mu'minning farosatidan ehtiyot bo'linglar, chunki u Allohning nuri bilan tikiladi. Allohning nuri nima? Bizga bergan aql, iymon. Ikkalasining jamlanmasi. Mu'min odam ko'rib turgan narsani boshqalar kechroq ko'radi. Ahli ilmlar ko'rib turgan narsani boshqalar keyinroq ko'radi. Farosatga tegishli shu narsalar. Ahli ilmlarning ilmi, aqli, iymoni jamlashgandan keyin uning farosati baland bo'ladi. Kim u farosatli, kim aqlli kishi, kim ya Rasululloh deb so'rashganlarida Rasululloh aytdilarki, dunyosi deb oxiratini qurbon qilmagan, oxiratni dunyodan oldin ko'rgan odamlarni farosatli deyiladi. Dunyo qarashi baland bo'ladi farosatli odamni. Shuning uchun ba'zi iqtiboslarni aytganmiz dahriylarga. Dahriyning dunyo qarashi tugagan joydan mu'minning dunyo qarashi boshlanadi. Farosat bu. Masalan, siz bilan biz musulmonmiz. Nimani hisob qilamiz? Qabrdagi hisob kitobni hisob qilamiz. Bir ish qilyapganimizni. To'g'rimi? To'g'ri. Oldi berdimiz bor, birovni haqqi, birovga beradigan narsamiz bor. Tezroq berayim bu qabrda menga qiyin bo'lmasin deymiz. Bu nima bu? Farosat bu. Dahriy nima deydi? Dunyo o'lishim bilan tugaydi deydi. Uning dunyo qarashi rosa borsa, o'lim bilan chegaralangan, tugaydi shu bilan. Musulmonniki o'limdan keyin boshlanadi. Iymon o'limdan keyingi g'aybiy narsalarga iymon. Qabrda nima bo'lamiz? Mahsharda nima bo'lamiz? Vuqufda nima bo'lamiz? Sirotda qanday bo'ladi holimiz? Mezonda nima bo'lamiz? Mana bu narsalar, hisob-kitobda nima qilamiz? Bizni o'ylantiradi. Qilayotgan ishlarimizga uni ta'siri bor.
dünya karışımız uşa kadar. Bizi dünya karışımız dünyadan ötüp ahiretini ham hesabını kıladı. Yani bunu farasat deydi. Peygamber aleyhisselam şunu işare kılıyordular. Adli Özbek mentaliteti. Öyleyin. Xitoyga borib savdo qilayotgan, Taylandga borib savdo qilayotgan, boshqa mamlakatlarga, Rusiyaga borib xizmat safarda yurgan birodarlar hammalari yaxshi bilishadi. Ruslar deydi, hojatxonaga kirib, qo'lini yumasdan dasturxonga o'tirib olib ovqatlanavorar ekan deydi. Uni o'sha ruslar ko'rmaydi. Nimaga farosat ilmiy ma'noda yo'q. Hojatdan chiqqandan keyin qo'lni yuvish kerak degan ilmiy malaka yo'q ularda. O ilmiy malakaga olib boradigan Rasululloh sallallohu alayhi va sallamning sunnatlari yo'q, iymon yo'q ya'ni. Mana farosat. Biz qo'lni yuvamiz, ovqatdan oldin, ovqatdan keyin qo'limizni yuvamiz. Nimadan bu? Ilmiy, aqliy va iymoniy farosatdan bu. Mana bu farosat ilmi. Har qanday ilmni o'rganib borar ekansiz, iymon asosida bu ilmlarga ega bo'lar ekansiz, albatta farosatga ega bo'lib borasiz. Bu ilmiy, aqliy salohiyatga bog'liq. Ba'zi odamlarga Alloh subhanahu va taolo farosatni boshqalardan ko'ra ko'proq beradi. Shuning uchun Hasan Basriy rahimahulloh aytadilarki, fitnani johillar ketgandan keyin biladi. Kelib hamma yo'lni rasvo qilib ketgandan keyin ha, endi bildik bu fitna ekan deydi. Olimlar u fitna kelmasdan oldin ogohlantiradi. Bu fitna bu, ehtiyot bo'llaring deydi. Nimaga? Olimlarning farosati johilnikidan ustun turadi. Oldindan ko'radi u. Mana shuni ham farosat deb aytiladi. Allohu a'lam. Muhiddin Madaminjonov degan birodarimiz. Qora aka, ota-onasi hayot odam ham Allohim mag'firli duosini o'qishi to'g'ri bo'ladimi? Javob uchun rahmat bular. Bo'ladi. Chunki duo mag'firat so'rashlik, rahmat so'rashlik duosi tiriklarga ham, vafot o'tganlarga ham umumiy ma'noda bor. Janoza duosida shu. Allohim mag'firli Allohim mag'fir li hayyina va mayyitina. Parvardigoro, tiriklarimizni ham, o'liklarimizni ham mag'firat qilgin deb duo qilamiz. Janoza duosida tiriklarni ham qo'shamiz. Demak, tiriklarga ham mag'firat zarur, o'tganlarga ham zarur. Bu ikkalasi ham bo'laveradi. Umid Muqimov: Ustoz Usmon radhiyallohu anhu xattot bo'lganlarmi debdilar. Xattot bo'lganlarini bilmadim. Qori bo'lganlar, murattab qori bo'lganlar Usmon radhiyallohu anhu. Usmoniy mushafni asoschilaridan, asoschisi hisoblanadilar. Mushafi Usmoniy shu zotning nomlariga qolgan. Xattotliklar to'g'risida meni xabarim yo'q ekan. İnşallah suhbatimizni shu joyda yakunlaymiz. Haq subhanahu va taolo duo so'raganlarni duolaridan, so'ragan duolaridan ko'ra afzalini o'zi Xudoy taolo ato qilsin. Qalblarimizni iymon samimiyati bilan to'ldirsin. Musulmonlarimizning oralarini Haq subhanahu va taolo tavhid kalimasi bilan jam qilsin. Barchalarimizni ikki dunyo saodatiga erishadigan amallarga muvaffaq qilsin. Bu suhbatlarimizni Haq subhanahu va taolo o'zi bardavom qilsin. Do'stlarimizni sodiq, dushmanlarimizni mag'lub bo'lishida Xudoy taolo bizlarga ko'makchi, nusrat bersin. Ahli ayollarimizni Haq subhanahu va taolo hayolarini, ibolarini ziyoda qilsin. Ulamolarimizni o'tganlarini rahmat, tiriklarini qilayotgan xizmatlariga barakotlar ato qilsin. Subhanakallohumma va bihamdik نشهد أن لا إله إلا أنت ونستغفرك ونتوب إليك وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين السلام عليكم
va rahmatullohi va barakatuh.